Assalomu alaykum hurmatli kitobxon. Audio kitoblar kanaliga xush kelibsiz. Ushbu kanalda siz xohlagan turdagi audio kitoblaringizni topishingiz mumkin. Bilim olishingizga va qimmatli vaqtingizni tejashingizga tilakdoshmiz. Kanal rivoji uchun obuna bo'lib, yaqinlaringiz bilan ulashishni unutmang. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Antoine de Saint-Exupéry. Kichkina shahzoda. Ruschadan Xayriddin Sultonov tarjimasi. Leon Vertga. Bu kitobchani katta yoshdagi odamga bag'ishlaganim uchun bolalardan kechirim so'rayman. O'zimni oqlash uchun shuni aytishim mumkinki, bu katta yoshdagi odam mening eng yaxshi do'stim bo'ladi. Buning ustiga u dunyodagi hamma narsani, hatto bolalarga atab chiqarilgan kitobchalarni ham tushunadi. Va nihoyat u Fransiyada yashaydi. U yerda hozir hammayoq sovuq, ocharchilik. Do'stim esa taskin tasalliga benihoya muhtoj. Agar bularning barchasi ham meni oqlay olmasa, o holda kitobchamni bir paytlar mana shu katta yoshdagi do'stimning o'rnida bo'lgan kichkina bolakayga bag'ishlayman. Axir kattalarning hammasi ham avval boshda yosh bola bo'lganlar. Faqat buni ularning ozginasigina biladi xolos. Shunday qilib mana men bag'ishlovga tuzatish kiritdim. Leon Vertga. Bir paytlar yosh bola bo'lgan do'stimga bag'ishlaganimda osuda o'rmonlar haqida hikoya qiluvchi bo'lgan voqealar degan kitobda g'alati bir suratga ko'zim tushib qoldi. Suratda bahaybat bo'g'ma ilonning bir yirtqich hayvonni tiriklay yutayotgani aks ettirilgan edi. Mana o'sha surat. Surat tagiga shunday deb yozilgan edi. Ilon o'ljasini chaynab o'tirmay, but-butunicha yutib yuboradi. Shundan keyin u joyidan qimirlay olmay qoladi va to o'ljasini hazm qilib bo'lgunicha surunkasiga yarim yil don qotib uxlaydi. Men junglidagi sayohatlarga to'la hayot haqida uzoq xayol surdim. So'ng rangli qalam bilan umrimda birinchi marta rasm chizdim. Bu mening birinchi raqamli rasmim edi. Mana men chizgan narsa. Ijodim namunasini kattalarga ko'rsatib, qo'rqinchli emasmi? Deb so'radim. Shlyapaning nimasi qo'rqinchli ekan? Deb e'tiroz bildirishdi menga. Rasmdagi narsa sirayam shlyapa emas edi. Bu filni tiriklay yutib yuborgan bo'g'ma ilon edi. O'shanda kattalarga tushunarli bo'lsin deb ilonning ichki ko'rinishini ham chizdim. Axir kattalarga hamma narsani doim tushuntirib berish kerak-da. Bu mening ikkinchi raqamli rasmim edi. Kattalar menga ilonning ichki-yu tashqi ko'rinishini chizish o'rniga jo'g'rofiya, tarix, arifmetika va husnixatni ko'proq o'rganishimni maslahat berishdi. Ana shundan keyin 6 yashar paytimda rassomlikning porloq istiqbolidan voz kechishga majbur bo'ldim. Birinchi va ikkinchi raqamli rasmlarim muvaffaqiyatsizlikka uchragach, o'zimga nisbatan ishonchimni yo'qotdim. Kattalar hech qachon o'zlaricha biror narsani tushuna olmaydilar. Ularga ha deb hijjalab tushuntirib beraverish esa oxir-oqibat bolalarning ham joniga tegib ketadi. Shunday qilib, boshqa kasb tanlashimga to'g'ri keldi-yu, uchuvchilikni o'rganib oldim. Osmon falak bo'ylab qariyb butun dunyoni kezib chiqdim. Ochig'ini aytish kerak, jo'g'rofiya menga juda qo'l keldi. Bir qarashdayoq Xitoyni,
Arizona viloyatidan ajrata oladigan bo'ldim. Kechasi samoda adashib ketsang, bu benihoya asqotadi. Umrim davomida turli tuman jiddiy odamlarni uchratdim. Kattalar orasida uzoq vaqt yashadim. Ularni yaqindan ko'rdim, bildim va bundan tan olishim kerakki, ular haqidagi fikrim yaxshi tomonga o'zgarmadi. Kattalar orasida boshqalardan ko'ra aqlli va farosatliroq biror kishini uchratganimda unga birinchi raqamli rasmni ko'rsatardim. Men uni asrab qo'ygandim. Doim yonimda olib yurardim. Bu odam chindan ham biror nimani tushunadimi yo'qmi sinab ko'rmoqchi bo'lardim. Ularning barchasi rasmga qarab turib, "Shlyapa-ku bu?" derdi. Shundan keyin men ularga na bo'g'ma ilonlar, na junglilar, na yulduzlar haqida og'iz ochardim. Ularning tushunchalariga moslashardim-da, brij va golf o'yinlari haqida, siyosat va bo'yinbog'lar haqida gap boshlardim. Shunda kattalar menday bamani odam bilan tanishganlaridan behad mamnun bo'lardilar. Men shu tariqa yolg'izlikda yashardim. Dilimni anglaydigan biror hamdardim yo'q edi. 6 yil muqaddam samolyotimning motori buzilib sahroyi kabirga qo'nishga majbur bo'ldi. Yonimda na mexanik, na bironta hamroh bor edi. Qanchalik qiyin bo'lmasin, samolyotni amallab bir o'zim tuzatishga ahd qildim. Yo motorni tuzataman, yo xaloq bo'laman. Bir haftaga bazor yetadigan suv qolgan. Shunday qilib, birinchi kechani huvullab yotgan sahroda qum ustiga uzala tushib o'tkazdim. Minglab chaqirim narida ham tirik jon asari sezilmasdi. Kemasi halokatga uchrab, bepoyon okeanda sol uzra suzib borayotgan odam ham menchalik yolg'iz bo'lmagan. Shu bois, tong saharda meni kimningdir ingichka ovozi uyg'otib yuborganda naqadar hayratga tushganimni siz tasavvur ham qilolmasangiz kerak. Iltimos, menga qo'zichoq chizib ber degan qo'ng'iroqdek tovush yangradi yonginamda. Ha? Menga qo'zichoq chizib ber. Tepamdan go'yo yashin urgandek sapchib o'rnimdan turdim. Apil-tapil ko'zlarimni ishqalib atrofga alangladim. Qarasam, ro'paramda allaqanday g'aroyib bir bolakay menga jiddiy tikilib turibdi. Mana uning eng yaxshi surati. Men uni keyin chizishga muvaffaq bo'ldim. Albatta, bu rasmda u aslidagidek yaxshi chiqmagan. Nachora. Bunga men aybdor emasman. 6 yashar paytimda kattalar sendan rassom chiqmaydi deb rosa miyamga quyishgani uchun men bo'g'ma ilonlarning ichki va tashqi ko'rinishidan boshqa narsani chizishni o'rgana olmaganman. Shunday qilib desangiz, ko'zlarimni katta-katta ochgancha u g'aroyib bolakayga qarab turardi. Odamzod makonidan minglab chaqirim olisdagi yaydoq bepoyonda ekanim yodingizdan chiqmagandir. Shunisi g'alatiki, bu bolaning aft angoriga qarab adashib qolgan yoki nihoyatda horib charchagan, qo'rquvdan yuragi yorilib, ochlik va tashnalikdan ular holga yetgan deb bo'lmasdi. Kimsasiz sahroda, inson qadami tegmagan cho'li biyobonda dafatan paydo bo'lib qolgan bu bolaning ko'rinishidan bunday fikrlarni xayolga ham keltirish mumkin emasdi. Nihoyat menga yana til ato bo'lib asta so'radim. Lekin sen bu yerda nima qilib yuribsan? U tag'in ohistalik bilan va g'oyat jiddiy ohangda, "Iltimos, qo'zichoq chizib ber," dedi. Bularning barchasi shu qadar sirli, anglab bo'lmas bir tarzda ro'y berayotgan ediki, rad qilishga jur'atim yetmadi.
Jazirama sahro qo'ynida hayotim qil ustida turgan bir pallada qanchalik bemani ko'rinmasin cho'ntagimdan qog'oz qalam oldim-u, lekin shu zahoti o'zimning asosan jo'g'rofiya, tarix, arifmetika va husnixatni o'rganganim lop etib esimga tushdi-da, bolakayga qarab hatto biroz achchiqlanib rasm chizishni bilmasligimni aytdim. Bu gapimga u "Baribir qo'zichoq chizib ber," deb javob qildi. Men umrimda qo'zichoq rasmini chizib ko'rmaganim uchun o'zim bilgan o'sha eski ikkita suratdan birini bo'g'ma ilonning tashqi ko'rinishini chizib ko'rsatdi. Ammo bolakay rasmni ko'rib, "Yo'q, yo'q, menga ilon ham, fil ham kerak emas. Ilon haddan tashqari xavfli. Fil esa haddan tashqari katta. Mening uyimdagi narsalarning hammasi kichkina. Menga qo'zichoq kerak. Qo'zichoq chizib ber," deb xitob qilganida nihoyatda hayron qoldim-da, shu rasmni chizib berdim. U rasmni sinchiklab ko'zdan kechirgach, "Yo'q. Bu qo'zichoq juda ham oriq-ku," dedi. "Boshqasini chizib ber." Men boshqa qo'zichoq rasmini chizdim. Yangi do'stim xushfe'llik bilan muloyim jilmayib qo'ydi. "Bu qo'zichoq emas-ku," dedi u. "O'zing ham ko'rib turibsan-a, qo'chqor-ku bu. Ana, shoxi ham bor." Men qo'zichoqni yana boshqatdan chizdim. Biroq bu rasm ham unga ma'qul bo'lmadi. "Ey, bu o'lguday qari-ku. Menga uzoq yashaydigan qo'zichoq kerak." Endi sabr toqatim tugadi. Axir tezroq motorni tuzatish kerak edi-da. Shuning uchun apil-tapil mana shu narsani chizib tashladim. Keyin bolaga qarab, "Mana senga qutucha. Qo'zichoqing shuning ichida yotibdi," dedim. Shunda meni butkul lol qoldirib, bu talabchan hakam gul-gul yashnab ketdi. "Menga xuddi shunaqasi kerak edi-da. U ko'p o'tirmikin? Nima deysan-a?" Uning qayerdan paydo bo'lganini hadiganda bilib ololmadim. Kichkina shahzoda meni savollarga ko'mib tashlar, ammo o'zidan biror nimani so'rasam eshitmaganga olar edi. Faqat anchadan keyin gap orasida tasodifan aytib qolgan ba'zi so'zlardan uning sirli tashrifi bir muncha oydinlashdi. Masalan, samolyotimni birinchi marta ko'rganida u shunday deb so'radi. "Bu qanaqa narsa?" "Bu narsa emas, samolyot. Mening samolyotim, u uchadi." Keyin unga osmonni falakda uchish qo'limdan kelishini faxrlanib aytdim. Shunda u, "Ey, shoshma, sen hali osmondan qulab tushdingmi?" deya xitob qilib qoldi. "Ha," dedim kamtarlik bilan. "Ana xolos, qiziq-ku." Kichkina shahzoda shunday deb qo'ng'iroqdek tovush bilan kulib yubordi. Buni ko'ribcha achchig'im chiqdi. Axir men boshimga kulfat tushganda odamlar bunga jiddiy munosabatda bo'lishlarini yoqtiraman-da. Birozdan keyin u, "Demak, sen ham osmondan tushib kelibsan-da," dedi. "Xo'sh, qaysi sayyoradan kelding?" Bu kimsasiz sahroda to'satdan qayerdan paydo bo'lib qoldi desam, gap bu yoqda ekan-da deb o'yladim. O'zimcha va dabdurustdan, "Bundan chiqdiki, sen bu yerga boshqa sayyoradan tushib kelibsan-da," deb so'radim. Biroq u savolimga javob bermadi. Samolyotimni ko'zdan kechirarkan asta bosh chayqadi. "Buning bilan uzoqdan uchib kela olmaysan. Ko'rinib turibdi." So'ng nima haqidadir hiyla o'ylanib qoldi. Keyin cho'ntagidan men chizib bergan boyagi qo'zichoqni olib, uni go'yo qimmatbaho xazinadek tomosha qilishga kirishdi. Boshqa sayyoralar xususidagi bu chala yarim e'tirofdan so'ng ko'nglimdagi qiziqish hissi
ne kadar alenge olup ketganini tasavvur qila olsangiz kerak. İloji boricha ko'proq narsa bilib olish niyatida ustma-ust savol yog'dira ketdim. Sen qayoqdan uchib kelding, bolakay? Uying qayerda o'zi? Qo'zichog'imni qayoqqa olib ketmoqchisan? U o'yga cho'mgancha jimib qoldi-da, keyin menga qutucha berganing juda soz bo'ldi-da. Qo'zichoq kechasi uning ichida uxlaydi, dedi. Albatta, agar aqlli bola bo'lsang, senga arqon ham hadya qilaman. Qo'zichoqni kunduzlari bog'lab qo'yasan. Qoziq ham beraman. Kichkina shahzodaning qoshlari chimrildi. Bog'lab qo'yasan? Nima keragi bor buning? Chunki bog'lab qo'ymasang, u biror yoqqa ketib adashib qoladi. Buni eshitib do'stim xandon otib kulib yubordi. Qayoqqa ham ketardi u? Bilib bo'lmaydi-da, boshi oqqan tomonga ketaveradi, ketaveradi. Shunda kichkina shahzoda jiddiy tortib, mayli, hech qisi yo'q dedi. Axir men yashaydigan joy nihoyatda kichkina. Birozdan so'ng andoq bilan qo'shib qo'ydi. Boshing oqqan tomonga ketaverganing bilan uzoqqa keta olmaysan. Shu tariqa men yana bir muhim yangilikni kashf etdim. Uning ona sayyorasi bor yo'g'i bir uydek kelar ekan. Ochig'ini aytganda, bu narsa meni unchalik hayratlantirmadi. Chunki men Yer, Yupiter, Mars, Zuhra singari ulkan sayyoralardan tashqari yana yuzlab boshqa sayyoralar mavjudligini, aksariyatiga hatto nom ham berilmaganini, ular orasida teleskopda ham ko'rish mushkul bo'lgan mittivoylari ham borligini bilardim. Astronom olim ana shunday jimit sayyorani kashf etarkan unga nom qo'yib o'tirmaydi. Balki raqam bilan atab qo'ya qoladi. Masalan, 3251 asteroid degandek. Menda kichkina shahzoda B612 deb atalmish mo'jaz sayyoradan tushib kelgan deb hisoblashga imkon beruvchi jiddiy asoslar bor. Bu asteroid teleskopda faqat bir marta 1909 yili bir turk astronomi tomonidan kuzatilgan edi. O'shanda astronom ajoyib kashfiyot haqida xalqaro astronomiya kongressida ma'ruza qilgan, ammo uning gapiga biror kimsa ishonmagan, chunki u turkcha kiyingan edi. Ana shunaqa g'alati xalq bu kattalar. Buni qarangki, B612 deb atalmish asteroidning baxtiga turk sultoni o'z fuqarolariga o'lim jazosi tahdidi bilan Yevropacha kiyinishni joriy etdi. O'sha astronom 1920 yili kashfiyoti haqida tag'in ma'ruza qildi. Bu safar u eng so'nggi modada kiyingandi. Hamma uning gapini ma'qulladi. B612 deb atalmish asteroid haqida sizga bunday batafsil so'zlab o'tirganimga, hatto uning tartib raqamini keltirganimga kattalar sabab. Chunki kattalar raqamlarni juda yaxshi ko'rishadi. Agar ularga yangi do'st orttirganingiz xususida aytib qolsangiz, ular hech qachon eng asosiy narsa haqida so'ramaydilar. Ular hech qachon uning ovozi qanaqa, qanaqa o'yinlarni yaxshi ko'radi, u kapalak tutadimi, yo'qmi deb surishtirishmaydi. Ular yoshi nechida, nechta og'aynisi bor, og'irligi qancha ekan, otasi qancha moyani oladi deb so'ray ketadilar. So'ng shu tariqa o'zlaricha odamni bilib olgan bo'ladilar. Mabodo kattalarga men qizg'ish g'ishtli chiroyli bir uyni ko'rdim. Derazasida yorongul ochilib turibdi. Tomida kaptari bor deb aytsangiz, ular bu imoratni sira ham ko'z o'nglariga keltira olmaydilar. Ularga men 100 ming frankli uyni ko'rdim deb aytish lozim. Shundagina ular ana go'zalligu mana go'zallik deya xitob qiladilar. Xuddi shuningdek, agar ularga kichkina shahzoda chindan ham mavjud edi, u nihoyatda ajoyib bolakay edi, yayrab kulardi, bir qo'zichog'im bo'lsa derdi,
qo'zichog'im bo'lsin degan odam rostdan mavjud bo'ladi-da desangiz hayron yelka qisib qo'yadilar-da sizga xuddi espast go'dakka qaragandek qaraydilar. Ammo bordi-yu u B612 degan sayyoradan uchib kelgan edi deb tushuntirsangiz, bu gapga uzil-kesil ishonishadi va ortiq turli tuman savollar bilan sizni bezor qilishmaydi. Ana shunaqa g'alati xalq bu kattalar. Ular xafa bo'lib o'tirishga arzimaydi. Bolalar kattalarga nisbatan keng fe'l va kechirimli bo'lishlari lozim. Ammo bizlar, ya'ni kim hayotning nima ekanligini anglaydigan kishilar nomerlar va raqamlar ustidan qahqah urib kulamiz. Men masalan o'zimga qolsa ushbu qissani xuddi sehrli ertakdek boshlagan bo'lardim. Bor ekanda yo'q ekan, bir kichkina shahzoda bo'lgan ekan, nihoyat kichkina, o'zining tanasidan salgina katta bir sayyorada yashar, birorta ham do'sti yo'qligidan qattiq istirob chekar ekan. Hayotning nimaligini anglaydigan kishilar buning ertakdan ko'ra ko'proq haqiqatga o'xshashini darhol payqagan bo'lardilar. Zero men kitobimning shunchaki ermak uchungina o'qilishini aslo istamayman. Bo'lib o'tgan u voqealarni qayta eslash men uchun g'oyat og'ir. Ularni hikoya qilish ham oson emas. Do'stim qo'zichog'i bilan birga meni tark etganidan buyon oradan 6 yil o'tdi. Uni unutib yubormaslik uchun ham u haqida so'zlamoqchiman, chunki dunyoda do'stlarni unutib yuborishdan ham qayg'uliroq narsa yo'q. Axir do'st bo'lish har kimga ham nasib etavermaydi-da. Qolaversa men yorug' olamda raqamdan boshqa narsaga qiziqmaydigan kattalarga o'xshab qolishni sira-sira istamayman. Mana shu boisdan ham men rangli qalamlar bilan birga bo'yoqlar solingan quticha sotib olgan edim. Mening yoshimda qayta boshdan rasm chizishga kirishish aytishga oson, xolos. Chunki men butun umrim davomida bo'g'ma ilonning tashqi yu ichki ko'rinishidan boshqa narsa uni ham 6 yashar paytimda chizganman. Undan boshqa narsa chizmaganman. Albatta hozir iloji boricha asliga o'xshatishga harakat qilaman, biroq bu ishni qoyilmaqom qilib bajaraman deb kafillik bera olmayman. Shuning uchun portretlarning biri binoyidek chiqsa, ikkinchisi mutlaqo o'xshamasligi ham mumkin. Kichkina shahzodaning bo'yi to'g'risida ham shu gapni aytish lozim. Rasmlarning birida u haddan tashqari ulkan, boshqasida esa haddan tashqari kichkina bo'lib ko'rinadi. Shuningdek, kiyimining rangi ham yodimda yo'q. Shu bois esimda qolganicha tusmollab, xayolan chizaveraman. Nihoyat men ba'zi bir muhim tafsilotlar ta'sirida xatoga yo'l qo'yishim ham mumkin. Ammo sizlar meni ma'zur tutasizlar, deb umid qilaman. Do'stim menga hech qachon biror narsani tushuntirib bergan emas edi. Ehtimol u meni ham xuddi o'zi qatori deb hisoblagandir, biroq afsuski men qutucha devorlari aro qo'zichoqni ko'rishga qodir emasman. Balki men kattalarga ozroq o'xshab ketarman, chamasi qariyotgan bo'lsam kerak. Kun sayin men kichkina shahzodaning sayyorasi haqida, do'stim uni qanday qilib tark etganiyu safar chog'i qanday sarguzashtlarni boshidan kechirgani haqida yangi-yangi ma'lumotlarni bilib ola boshladim. Xonasi kelib qolganda u shu haqda ozmi ko'pmi gapirib qolardi. Shu tariqa 3-chi kuni kichkina shahzodaning sayyorasida ro'y bergan Baobab balosidan voqif bo'ldim. Bunga ham aslida o'sha qo'zichoq rasmi sabab bo'ldi. Kichkina shahzoda chamasi nimadandir qattiq shubhaga tushgandek edi. To'satdan menga qarab, "Aytchi, qo'zichoqlar rostdan ham o'tiydimi?" deb so'radi. Ha, rostdan. Zo'r ekan unda. Qo'zichoqning o't yeyishiga bunchalik muhim ekanini tabiiyki tushunmadim, lekin kichkina shahzoda shunday deb qo'shimcha qildi. Bundan chiqdiki, ular
baobablarni ham yer ekanda. Men bu gapga e'tiroz bildirib aytdim ki, baobab degani o't olan yoki buta emas, minora bo'yi keladigan bahaybat daraxt. Agar u sayyorasiga butun boshli fil podasini haydab borganda ham ular birorta baobabni yeya olmaydi. Kichkina shahzoda bu gapni eshitib miyig'ida jilmaydi. Unda fillarni bir-biriga mingashtirib qo'yish kerak. So'ng picha o'ylanib, mulohazakor ohangda davom etdi. Baobablar endi unib chiqqan paytida juda ham kichkina bo'ladi. To'g'ri, lekin nega endi qo'zichog'ing baobabni yeyish kerak? Yemasa bo'lmaydi-da, deya xitob qildi. Go'yo benihoya oddiy, ibtidoiy bir haqiqat xususida so'zlayotgandek. Gap nimadaligini anglab yetguncha rosa boshim qotdi. Kichkina shahzodaning sayyorasida ham boshqa sayyoralardagi kabi foydali va zararli o't olanlar o'sar ekan. Demakki, u yerda dorivor, shifobaxsh o'tlarning urug'i bilan birga zararkunanda va begona o'simliklarning urug'lari ham mavjud. Ammo urug' hali tuproq tagida mudrab yotarkan ko'zga ko'rinmaydi. Shu bois uning zararlimi, foydalimi ekanini bilish ham mushkul. Faqat yer uyg'ongachgina urug' hammasida sekin nush urib yorug' olam sari talpinadi. Kurtak ochib barg yozadi-da quyoshga bo'y cho'zadi. Qattiq yerdan qaltirab chiqqan chog'ida u nimjongina beozor bir giyoh bo'ladi. Agar u bolg'usi, gulko'chat yoki maymunjon bo'lsa mayli. Bemalol o'sib unaversin. Bordi-yu qandaydir zarar kunanda o'simlik bo'lsa, tag tomiri bilan yulib tashlash kerak. Kichkina shahzodaning sayyorasida ana shunday zararli mudhish urug'lar bor ekan. Baobablarning urug'i. Sayyoraning tuprog'ida shu yovuz urug' to'lib toshib ketgan ekan. Agar baobabni o'z vaqtida payqab yulib tashlanmasa, keyin undan qutulishning iloji bo'lmaydi. U butun sayyorani egallab oladi. Bahaybat quturgan tomirlari bilan uni har tomondan chirmab eza boshlaydi. Mabodo sayyora mo'jazgina bo'lsa-yu, baobablar son-sanoqsiz bo'lsa, u holda ular uni tilikka pora qilib tashlashi hech gap emas. Bizda shunday bir qoida bor, dedi kichkina shahzoda keyinchalik menga. Ertalab uyqudan turib, yuz qo'lingni yuvgach, u yoq-buyoqni yig'ishtirganingdan so'ng darhol sayyorangni tozalashga kirishmoqing lozim. Baobablarni har kuni kanda qilmay yo'q qilib turish kerak, ammo ularni gul ko'chatidan ajratib bilish kerak. Ikkalasining niholi bir-biriga juda ham o'xshaydi. Bu haddan tashqari zerikarli ish, lekin sira ham qiyin emas. Bir gal u menga mana shu gaplarni bizning bolalar ham tushunsin desang, bir rasmini chizib ko'rmaysanmi deb maslahat berdi. Agar ular qachondir safarga chiqmoqchi bo'lsalar, bu narsa g'oyat qo'l keladi, dedi u. Boshqa ishlar bir oz kechiksa ham ziyon qilmaydi, ammo baobablarni o'z holiga qo'yib berilsa oxiri voy bo'ladi. Men bir sayyorani bilaman. U yerda bir dankasa yashardi. U 3 tup niholni vaqtida ko'chirib tashlamadi. Oqibatda kichkina shahzoda bu haqda batafsil so'zlab berdi. Men esa o'sha sayyoraning rasmini chizdim. Birovga aql o'rgatishni yomon ko'raman, ammo baobablarning naqadar xavfli ekanini juda oz odamgina biladi. Vaholanki, asteroidga qadam qo'yadigan har bir kishi muqarrar ravishda bu dahshatli xatarga duchor bo'ladi. Shu sababdan men hozir odatimga xilof tarzda bolalar, baobablardan ehtiyot bo'linglar, deb hayqirgim keladi. Barcha do'stlarimni ko'pdan buyon tahdid solib turgan shu balo qazodan ogoh qilib qo'ymoqchiman. Chunki ular shunday xatar borligini bir paytlar men ham mutlaqo bilmaganimdek, hatto xayollariga ham keltirmaydilar. Shuning uchun ham men ovora bo'lib shu rasmni chizdim. Shuning uchun ham qilgan mehnatimga zarracha
achinmayman. Ehtimol siz nima uchun bu kitobda manavi baobablarning tasviridan boshqa birorta ham ta'sirli rasm yo'q deb so'rarsiz. Bunga men oddigina qilib shunday javob qaytaraman. Boshqa rasmlar ham ta'sirchanroq chiqsin deb rosa urindim. Biroq afsuski qo'limdan kelmadi. Baobablarni chizayotgan paytimda esa bu chindan ham mudhish xatar. Uni daf etishni aslo kechiktirib bo'lmaydi degan fikr menga ilhom bag'ishlagan edi. Kichkina shahzoda. Asta sekin men sening naqadar g'amgin va yakrang hayot kechirganingni anglab yetdim. Uzoq yillar mobaynida yagona dilxush ermaging quyosh botar payt g'urubni tomosha qilishdan iborat bo'lgan ekan. Men buni 4-chi kuni ertalab o'zing so'z orasida g'urubni juda ham yaxshi ko'raman. Yur quyoshning botishini tomosha qilamiz deb qolganingda sezdim. Unda biroz kutish kerak. Nimani? Quyosh botishini-da. Bu gapni eshitib avval behad hayron bo'lib qolding, keyin o'zingning ustingdan o'zing kulib, nazarimda hali ham uyimda yurgandekman deding. Haqiqatan ham Amerikada kun choshgoh bo'lganda Fransiyada kun botishini hamma biladi. Agar u yerdan bu lahzaning ichida Fransiyaga yetib borilsa, quyosh botishini ham tomosha qilish mumkin. Baxtga qarshi Fransiya bu yerdan uzoq, benihoya uzoq. Sening sayyorangda esa tagingdagi kursichani bir necha qadamlari sursang bas, g'urubga istaganingcha uzluksiz maftun bo'lib termula berishing mumkin edi. Bir safar men bir kunda 43 marta quyosh botishini tomosha qilganman. Oradan sal o'tgach xiyol anduh bilan yana shunday deding. Bilasanmi, ba'zan yuraging nimadandir g'ussaga to'lib ketganda botayotgan quyoshga bir pas termulib o'tirsang bormi? Demak, g'urubni 43 marta tomosha qilgan kuning juda ham xafa bo'lgan ekansan-da. Ammo kichkina shahzoda bunga javoban indamadi. 5-chi kuni ertalab tag'in o'sha qo'zichoq sabab bo'lib kichkina shahzodaning siru asrorlarini bilib oldim. U go'yo uzoq vaqt sukut ichra o'ylab shu xulosaga kelgandek dabdurustdan qo'zichoq o't yer ekan, bundan chiqdi gulni ham yeyishi mumkin ekanda deb so'radi. Ha. To'g'ri kelgan narsani yeyaveradi. Hatto tikanli gulni ham yedimi? Ha, tikanli gulni ham. Unday bo'lsa, gulga tikonning nima keragi bor? Buni men ham bilmasdim. Hozir juda ham band edim. Motorning bir gaykasi yilib ketgan, shuni burab chiqara olmay qonimga tashna bo'lib turardim. Avzoyim buzuq edi. Ahvol tobora og'irlashib bormoqda, suv deyarli tamom bo'ldi. Bu majburiy qo'nishning oxiri rasvo bo'lmasa edi degan g'ulg'ula yuragimga o'rmalay boshlagandi. Xo'sh, tikanning nima keragi bor? Kichkina shahzoda biror bir savol berarkan javob olmaguncha qo'ymasdi. Tosh qotib ketgan gayka hadiganda buralavermagach, fig'onim falakka chiqib og'zimga kelgan gapni oldiradim. Gulga tikanning siri ham keragi yo'q. Azbaroy yomonlikka chiqaradi. Shunaqami? Jimlik cho'kdi. Anchadan keyin u ranjigan ohangda "Gapingga ishonmayman" dedi. Axir gullar juda ham zaif, oqko'ngil-ku. O'zlarini botir ko'rsatish uchun ham tikan chiqarishadi. Go'yo shunda ulardan hamma qo'rqadigandek indamadim. Hozir o'zimcha jahl bilan g'oldirab qasam ichmoqchi edim. Bu la'nati gayka shu safar ham chiqmasa, bolg'a bilan shunday aylantirib solamanki, mayda-mayda bo'lib ketadi. Biroq kichkina shahzoda tag'in xayolimni buzdi. O'ylaysanki, gullar hech narsani o'ylamayman-ey men.
Kalamga kelgan gapni aytdim, qo'ydim de. Ko'rib turibsan-ku, jiddiy ish bilan bandman. U menga hayratdan dong qotib tikildi. Qanaqa jiddiy ish? U hamon mendan nigohini uzmasdi. Men esa aft basharam qop-qora moy qo'limda bolg'a uning ko'ziga nihoyatda notavon bo'lib ko'rinayotgan manavi shaldiroq arava samolyot uzra engashgancha asabiy tutaqib turardi. Xuddi kattalarga o'xshab gapirasan-a, dedi u. Uyalib ketdim. U esa ayab netib o'tirmay gapida davom etdi. Hammasini chalkashtirib yubording. Hech narsani tushunmas ekansan. Chindan ham uning qattiq jahli chiqqandi. Achiqlanib boshini chayqarkan, tillarang sochlari shamolda to'zg'ib ketdi. Men bir sayyorani bilaman. U yerda yuzi bo'zargan bir janob yashaydi. U umrida biror marta gul hidlab ko'rmagan. Biror marta yulduzlarga tikilmagan. U hech qachon birovni sevgan ham emas. Umrida biror bir yumushni ham bajargan emas. U faqat bir ish bilan raqamlarni bir-biriga urishtirish bilan ovora. Ertoy kech xuddi senga o'xshab yakkash. Men jiddiy odamman, men jiddiy odamman deb takrorlagani takrorlagan. Tag'in gerdayib, kekkayib yurishni aytmaysam. Aslida u odam emas. Qo'ziqorin. Nima deding? Qo'ziqorin deyapman. Kichkina shahzoda azbaroy achchiqlanganidan rangi bo'zdek oqarib ketdi. Million yillardan buyon gullarning tanasida tikan o'sadi. Va million yillardan buyon qo'zichoqlar gullarni baribir yeb qo'yadi. Shunday ekan, hech qanday naf ko'rmasa hamki gullarning tikaniga bunchalik zo'r berishning boisi nimada? Nahot mana shu jumboqni anglash zarur ish bo'lmasa. Nahotki gullar bilan qo'zichoqlar o'rtasidagi asriy adovat sir muhim narsa bo'lmasa. Axir bu o'sha yuzi bo'zargan janobning hisob kitobidan ko'ra jiddiyroq va zarurroq emasmi? Aytaylik, men dunyoda na tengi na o'xshashi bo'lgan bir gulni bilaman. U faqat mening sayyoramdagina o'sadi. Endi bir kuni jimitkina qo'zichoq sharta borsa-yu uni paqqosiga bitirsa, nima ish qilib qo'yganini hatto xayoliga ham keltirmasa, balki bu ham seningcha muhim narsa emasdir. U qip-qizarib ketdi. Bir zumdan keyin tag'in davom etdi. Agar boshqa millionlab yulduzlarda uchramaydigan bir gulni yaxshi ko'rsang, shuning o'zi ham kifoya. Osmonga boqqaning zamon o'zingni baxtiyor his etasan. Olislarda qaydadir mening ham gulim bor deb shivirlasang bas, ko'ksing tog'dek yuksalib ketadi. Bordi-yu, qo'zichoq to'satdan uni yeb qo'ysa bormi? Olamdagi jamiki yulduz birdaniga so'ngandek bo'ladi qoladi. Senga qolsa bu sira ham muhim narsa emas. U ortiq gapira olmadi. Nafasi tiqilib xo'ngrab yubordi. Atrofni qorong'ulik chulg'adi. Qilayotgan ishimni sharti tashladim. Badbaxt gaykayu bolg'a ham, tashnalig-u o'lim vahmi ham dafatan unut bo'ldi. Mening yulduzimda, yer atalmish mening sayyoramda, kichkina shahzoda o'ksib-o'ksib yig'lar, uni yupatmoq darkor edi. Men uni bag'rimga bosgancha qo'limda alalay boshladim. Sen ko'ngil qo'ygan gulga hech kim tegmaydi. Qo'zichog'ining tumshug'iga o'zim nuqta chizib beraman. Men bundan bo'lak nima deyarimni bilmasdim. Aqlu hushim tamoman boshimdan uchgan, o'zimni behad beo'xshov va unug'aysiz sezardim. Nima qilsam u dilimni anglarkin? Nima qilsam? Tutqich bermay mendan lahza sayin uzoqlashib borayotgan bu beg'ubor ko'ngil sadosini qanday qilib quvib yetsam ekan? Axir
aslida ko'z yosh degani anglab bo'lmas. Kichkina shahzodaning sayyorasida hamma vaqt oddigina behasham gullar o'sardi. Ular kambarg, beozorgina bo'lib nihoyatda kam joyni egallar, ertalab ochilib oqshom chog'i so'lib qolardi. Bu gul esa kunlarning birida shamolda qandaydir uchib kelib sayyora tuprog'iga tushib qolgan urug'dan unib chiqqan edi. Kichkina shahzoda boshqa o't olan gul chechaklariga aslo o'xshamagan bu mo'jaz niholdan ko'zini uzolmasdi. Bordi u baobobning biror yangi xili bo'lsa-chi. Ammo nihol tez orada yuqoriga qarab bo'y cho'zishdan to'xtadi-da, g'uncha tugdi. Kichkina shahzoda umri bino bo'lib bunday katta g'unchalarni ko'rmagandi. G'aroyib mo'jiza ro'y berajagini ko'ngli sezib betoqat kuta boshladi. Notanish noma'lum g'uncha esa hamon yuz ochishni xayoliga keltirmas, yashil gumbaz ichida pinhon o'tirgancha hanuz o'ziga aro berardi. U qunt bilan rang tanlar, gulbarg liboslarini nozik badaniga bir-bir o'lchab ko'rardi. Yorug' olamga allaqanday lola qizg'aldoqqa o'xshab xurpaygan, to'zg'igan holda didor ko'rsatishni sira-sira istamasdi-da. U husni jamolini bor latofatiyu butun jozibasi bilan namoyon etmoqni orzu qilardi. Ha, ana shunday o'ziga bino qo'ygan go'zal edi. Sirli tayyorgarlik shu yo'sinda uzoq davom etdi va nihoyat bir sahar chog'i quyoshning ilk nurlari ko'rinishi bilanoq gulbarglar og'zida ochildi. Bu lahzaga shu qadar uzoq taraddud qilgan go'zal esa shirin esnab, esizgina, barvaqt uyg'onib ketibman-ku, af eting meni, dedi. Hamma yog'im to'zg'ib yotuvdi-ya. Kichkina shahzoda hayrat va zavqini yashira olmadi. Naqadar chiroylisiz-a? Rostanmi? Dedi gulg'uncha bunga javoban astigina. Ha, balki sezgandirsiz, men quyosh bilan birga tug'ilganman-da. Kichkina shahzoda bu g'unchaning kamtarlik bobida namuna bo'la olmasligini payqadi. Biroq u shunchalar dilbar va latif ediki, odamni beixtiyor dovdiratib qo'yardi. Nonushta vaqti ham bo'lib qoldimi deyman, dedi u saldan keyin. Baraka topkir, menga yordam qilasiz-a? Kichkina shahzoda behad xijolat bo'ldi. Ko'zachada muzdek buloq suvidan keltirib uni sug'ordi. Ko'p o'tmay go'zal g'unchaning xila mag'rur va arasichiligi ham ma'lum bo'lib qoldi-yu, kichkina shahzoda u bilan til topishaman deb rosa qiynaldi. Bir kuni gul poyasidagi to'rtta tikanni ko'rsatib, qani yo'lbars zo'r bo'lsa bu yoqqa kelsin. Men uning o'zidan ham o'tkir tirnog'idan ham qo'rqmayman, dedi. Mening sayyoramda yo'lbars yashamaydi, deb e'tiroz bildirdi kichkina shahzoda. Keyin yo'lbarslar o't yemaydi. Men o't emasman-ku, dedi g'uncha ranjib. Kechiring meni. Yo'q. Men yo'lbarsdan sirayam qo'rqmayman. Ammo yelvizak degan narsadan yuragim chiqib ketadi. Sizda parda yo'qmi, meni shamoldan to'sib qo'ysangiz? G'alatiya. O'simlik bo'la turib yelvizakdan qo'rqadi, deb o'yladi kichkina shahzoda. Judayam ko'nglini topish qiyin ekan bugunning. Bu yer rosa sovuq ekan. Kechqurun meni shisha qalpoq bilan o'rab qo'ying, xo'pmi? Sayyorangiz haddan tashqari befayz ekan. Men kelgan joyda-chi? Gulg'uncha gapini tugatib jimib qoldi. Chunki bu yoqqa u hali urug' chog'ida uchib kelgan edi-da. O'zga olamlar haqida shu bois hech narsa bilmasligi tabiiy edi. Osongina fosh bo'lishing muqarrar vaziyatda esa
yolg'on gapirmoq borib turgan ahmoqlikdir. Gulg'uncha xijolat tortdi. So'ng go'yo kichkina shahzoda o'zini uning oldida qanchalar gunohkor ekanini sezsin degan ma'noda ustma-ust yutaldi. Qani parda, bormi? Men boya borib olib kelmoqchi edim, lekin gapingizni bo'lishga shunda gulg'uncha yana qattiqroq yo'tala boshladi. Mayli, uning vijdoni battar qiynalsin. Kichkina shahzoda garchi bu Feruza gulni yaxshi ko'rib qolgan, unga xizmat qilishdan baxtiyor bo'lsa-da, ko'p o'tmay ko'nglida shubha uyg'ondi. U shunchaki aytilgan havoyi gaplarni yuragiga yaqin olar, shu sabab o'zini benihoya baxtsiz sezardi. Bekor uning gapiga quloq solgan ekanman, deb qoldi u bir kuni menga. Hech qachon gullarning aytganiga quloq solmaslik kerak ekan. Ularga termulib, hidlaridan bahramand bo'lish lozim ekan xolos. Mening gulim butun sayyorani xushbo'ylariga burkagan edi. Men esa bundan faqat quvonish zarurligini bilmasdim. Yo'lbars haqidagi, tirnoq haqidagi anavi gaplarga kelsak, ulardan odamning ko'ngli zavq shavqqa to'lishi kerak edi. Men bo'lsam achiqlanib o'tiribman. Bir muddat sukut saqlab, anduh bilan e'tirof etdi. O'shanda hech nimani tushunmagan ekanman. Og'izdagi so'zga emas, amaldagi ishga qarab baho berish kerak edi. U menga o'zining muattar bo'ylarini armog'on etdi. Hayotimni nurga cho'lg'adi. Men undan qochmasligim kerak edi. O'sha qovushmagan xila nayranglar zamirida nozik bir latofat mujassam ekanini payqashim kerak edi. Axir gullar shunchalik beqarorki, ammo men nihoyatda yosh edim. Muhabbat sir asrorlaridan bexabar edim. Anglashimcha u jahongashta qushlar bilan birga parvoz qilishga qaror bergan. Oxirgi kuni ertalab u odatdagidan ko'ra boshqacharoq g'ayrat bilan sayyorasini tozalashga kirishdi. Qunt va zo'r hafsala bilan uyg'oq vulqonlarni tozalay boshladi. Sayyorada ikkita uyg'oq vulqon bo'lib, ular nonushta tayyorlashga juda ham qulay edi. Bundan tashqari yana bitta so'ngan vulqon ham bor edi, biroq bu so'ngan ku deb xotirjam yurib bo'lmaydi-da, dedi u. Shu sababdan ham erinmay tozalab chiqqan. Vulqonlarni chinni chiroqdek ozoda qilib tozalasangiz, ular tutuni qurum chiqarmay bir maromda biqirlagancha qaynab yotadi. Albatta, biz yerdagi ahli zamin g'oyat kichkina odamlarimiz, vulqonlarni tozalashga kuchimiz yetmaydi. Shuning uchun ham ular bizga shu qadar ko'p ziyon zahmat yetkazadi. Kichkina shahzoda baobablarning so'nggi nihollarini yularkan xiyol g'ussaga ham botdi. Balki endi sirayam bu yerlarga qaytmasman, deb o'yladi. Ammo bu tongning har kungi odatiy yumushlari unga g'ayrioddiy zavq bag'ishlamoqda edi. Ajoyib feruza gulni oxirgi bor sug'orib, ustini shisha qalpoq bilan yopib qo'yishga chog'lanarkan, o'pkasi to'lib, hatto yig'ligisi kelib ketdi. Xayr. Yaxshi qoling, dedi u. Gul churq etmadi. Xayr sizga, deb takrorladi kichkina shahzoda. Feruza gul yo'talib qo'ydi. Sovuq qotgandan emas albatta. Ahmoqlik qilgan ekanman, dedi u nihoyat. Kechir meni. Baxting yor bo'lsin. Tovushida ta'na dashnomdan asar ham sezilmasdi. Kichkina shahzoda qo'lida shisha qalpoq, lolu hayron qotib qolgandi. Bu latofat, bu mehr qayoqdan paydo bo'ldi ekan? Ha, men seni yaxshi ko'raman. Aybim shundaki, sen buni bilmasding.
Bu unchalik muhim ham emas edi aslida. Lekin sen ham xuddi mendek tentak eding. Mayli. Baxtingni top, omadingni bersin. Qalpoqni chetroqqa qo'y. U endi menga kerakmas. Ammo shamol. Yo'q, unchalik shamollamaganman. Tungi shabnam menga naf keltiradi. Axir men gulmang-ku. Ammo hayvonlar, hasharotlar. Agar men kapalaklar bilan tanishmoqchi bo'lsam, bir ikkita g'umbakning zulmiga dosh berishim kerak. Kapalaklar chiroyli bo'lsa kerak. Bo'lmasa, endi mening oldimga kim ham kelardi? Sen uzoqqa ketayotgan bo'lsang, hayvonlardan esa qo'rqmayman. Mening ham o'tkir tirnoqlarim bor. U soddadillik bilan to'rtala tikanini ko'rsatdi. Shunday deb qo'shib qo'ydi. Bo'ldi. Bas. Ortiq cho'zaverma. Bardosh berish qiyin axir. Madomiki ketar bo'lsang, xayr. Yaxshi bor. U o'zining silkinib-silkinib yig'layotganini kichkina shahzoda ko'rishini istamasdi. Bu judayam mag'rur gul edi. Kichkina shahzodaning sayyorasiga 325, 326, 327, 328, 329 va 330 asteroidlar eng yaqin edi. Shu bois u dastlab ularga tashrif etishga ahd qildi. Ham ermak, ham nimadir o'rganadi. Birinchi asteroidda qirol yashardi. Ipak shohi liboslariga burkangancha u nihoyatda oddiy va ayni paytda ulug'vor taxta savlat to'kib o'tirardi. Mana fuqaro ham kelib qoldi, deb xitob qildi qirol kichkina shahzodani ko'rishi bilan. U meni qayoqdan bilarkin, deb o'yladi kichkina shahzoda. Axir umrida birinchi marta ko'rib turibdi-ku. Bilmasdiki, qirollar dunyoga jongina qaraydilar. Ular uchun jamiki odam fuqaro. Yaqinroq kel, qani seni bir yaxshilab ko'rib olaychi, dedi qirol nihoyat. Kimgadir qirollik qilish mumkinligidan o'lgudek taltayib. Kichkina shahzoda o'tirishga joy izlab yon veriga alangladi. Biroq qirolning hashamdor jubbasi butun sayyorani qoplab olgandi. Tik turaverishga to'g'ri keldi. Benihoya qattiq charchaganidan bir payt asta xomuza tortdi. Hukmdorlar huzurida esnash mumkin emas, dedi qirol. Men senga esnashni man qilaman. Men to'satdan bilmay qolib, dedi kichkina shahzoda qattiq xijolat tortib. Men uzoq yo'l yurib keldim, uxlaganim yo'q edi. Ha. Unday bo'lsa, esnashinga ruxsat beraman, dedi qirol. Ko'p yillar bo'ldi o'zim ham birorta esnagan odamni ko'rmaganimga. Mana hozir rosa qiziqib qoldim. Demak, qani esna. Buyrug'im shunday, esna. Ammo uyalayapman endi, boshqa qila olmayman, deya g'oldiradi kichkina shahzoda va qip-qizarib ketdi. Unda senga buyruq shu. Goh esna, goh qirol gapini chalkashtirib, hatto bir muncha ranjigandek ham bo'ldi, chunki qirol uchun eng muhimi o'ziga so'zsiz itoat qilinishi edi. U itoatsizlik va shakkoklikka toqat eta olmasdi, chunki mutlaq hukmdor edi, biroq u g'oyat oqko'ngil va shu vajdan faqat oqlona farmoyishlargina berardi. Agar men generalimga dengizdagi oq charloqqa aylanasan deb amr etsam u, general buyrug'imni bajarmasa, derdi u, bu uning emas, mening aybim bo'ladi. O'tirsam maylimi? Deya bo'shashibgina so'radi kichkina shahzoda. Amr etaman, o'tir.
deb javob berdi qirol va vaqar bilan hashamdor jubbasining bir etagini pichoq yig'ishtirdi. Lekin kichkina shahzoda hayron edi. Sayyora-ku shunday jimit ekan. Qirol kimning ustidan hukmdorlik qiladi? A'lo hazratlari deb so'z boshladi u. Bir narsa so'rasam maylimi? Amr etaman, so'ra. Dedi qirol shosha-pisha. A'lo hazratlari, siz kimning nimaning ustidan hukmronlik qilasiz? Hammasining, deb javob berdi qirol oddigina qilib. Hammasining? Qirol kamtarona bir harakat bilan o'z sayyorasiga, shuningdek tevarakdagi boshqa barcha yulduz va sayyoralarga ham ishora qildi. Siz shularning hammasiga hukmdorlik qilasizmi? Deb qayta so'radi kichkina shahzoda. Ha, deb javob qaytardi qirol. Zero uchundan ham qonuniy mutlaq hukmdor bo'lib hech qanday to'siq va cheklanishlarni bilmasdi. Yulduzlar ham sizga bo'ysunadimi? Deb so'radi kichkina shahzoda. Bo'lmasang-chi, dedi qirol. Yulduzlar bir zumda bo'ysunadi. Men itoatsizlikka chidab tura olmayman. Kichkina shahzoda benihoya hayratga tushdi. Qaniydi uning shunday qudrati bo'lsa edi, quyosh botishini to'yib-to'yib tomosha qilardi. Kuniga 42 marta emas, balki 72, 100 hattoki 200 marta g'urubni termilar ekan. Kursichasini nari-beri qo'zg'atishga ham hojat qolmasdi. Birdaniga u o'zi tark etgan sayyorasini eslab g'ussaga cho'mdi. Birozdan keyin jur'at to'plab, men quyosh botishini tomosha qilmoqchi edim. Bir marhamat qiling, quyosh botsin, deb farmon bering, dedi. Bordi-yu men birorta generalimga kapalak bo'lib guldan gulga uchib yurishni yoki fojaviy asar yaratishni yoki bo'lmasa oq chorloqqa aylanishni buyursam-u, general buni bajarmasa kim aybdor bo'ladi? Menmi, umi? Siz, ana hazratlari, deya bir lahza ham ikkilanmay javob qildi kichkina shahzoda. Mutlaqo to'g'ri, deb tasdiqladi qirol. Har kimdan qurbi yetadigan narsani talab qilish kerak. Hokimiyat eng avvalo oqilona bo'lishi lozim. Agar xalqinga dengizga tashlashni buyursang, u isyon ko'tarib, inqilob qilib yuborishi mumkin. Shuning uchun ham men so'zsiz itoatni talab eta olaman. Chunki amr farmonlarimning barchasi oqilonadir. Quyoshchi, quyosh botishi nima bo'ladi endi? Deb so'radi kichkina shahzoda. U to savoliga javob olmaguncha tinchimas edi. Quyosh botadi, shoshmay tur. Men bu haqda tegishli buyruq beraman, ammo oldin qulay vaziyat yetishini kutib turaman. Zero hukmdorlik hikmati ham mana shunda. Xo'sh, qulay vaziyat qachon yetiladi? Deb surishtirdi kichkina shahzoda. Hozir, deya qalin kalendarni titkilay boshladi qirol. Qulay vaziyat. Mana bugun kechqurun soat 7dan 40 minut o'tganda yetiladi. Amr farmonimning qanchalik so'zsiz bajarilishini ko'rasan ana shunda. Tushundingmi? Kichkina shahzoda tag'in esnadi. Afsus, bu yerda g'urubni istagan vaqtingda tomosha qila olmas ekansan. Ochig'ini aytganda, u endi zerika boshlagandi. Men boray, dedi u qirolga. Boshqa qiladigan ishim ham qolmadi. Yo'q, ketma, dedi qirol. U o'ziga fuqaro topib olganidan nihoyatda xursand edi va undan ayrilishni sira-sira istamasdi. Qol, men seni ministr etib tayinlayman. Qanaqa ministr? Bor ana, adliya ministri bo'la qol. Ammo bu yerda sud qiladigan birorta ham odam yo'q-ku. Kim biladi deysan? Deb e'tiroz bildirdi qirol. Axir men hali butun qirolligimni sinchiklab ko'zdan kechirib chiqmaganman-da.
Ko'rib turibsan, ancha qarib qolganman. Araba qo'yadigan joyim yo'q. Yayov yurishga esa chog'im kelmaydi. Kichkina shahzoda asta egilib sayyoraning narigi chekkasiga nazar tashladi. Men allaqachon sinchiklab qarab chiqdim deb xitob qildi u. U yoqda ham hech zo'q yo'q. Unday bo'lsa o'zingni o'zing sud qila qol, dedi qirol. Bu dunyodagi eng og'ir ish o'zingni tergash, sud qilib hukm chiqarish o'zgalarni sud qilishdan ko'ra ming karra qiyinroq. Agar o'zingni to'g'ri sud qila bilsang, demak chindan ham donishmand odam bo'lib chiqasan. O'zimni istagan joyda sud qila olaman, dedi kichkina shahzoda. Buning uchun huzuringizda qolishimga aslo hojat yo'q. Dedi qirol chaynalib. Nazarimda sayyoramning allaqaysi yerida bir qari kalamush yashasa kerak. Kechasilari bir balolarni qitirlatib yurganini eshitaman. Mana shu kalamushni sud qilsang ham bo'laveradi. Vaqti-vaqti bilan uni o'limga hukm qilib turasan. Uning hayot mamoti senga bog'liq bo'ladi. Ammo har safar keyin uni af etish lozim. Bu qari kalamushni asrab avaylash kerak. Axir o'zi bor yo'g'i bitta. Men birovlarni o'limga hukm qilishni yoqtirmayman, dedi kichkina shahzoda. Umuman mening ketar vaqtim bo'ldi. Yo'q bilaman, deb e'tiroz bildirdi qirol. Kichkina shahzoda yo'lga ravona bo'lmoqchi edi-yu, lekin keksa hukmdorni xafa qilishni istamasdi. Agar a'lo hazratlari av farmonlarining so'zsiz bajarilishini xohlasalar, dedi u, o holda menga hozir oqilona farmoyish berishlari lozim. Masalan, siz menga bir lahza ham hayallama yo'lga tushishni buyurishingiz mumkin. Sizishimcha, buning uchun nihoyat qulay shart-sharoit mavjud. Qirol indamadi. Kichkina shahzoda xiyla kutib turdi-da, asta xo'rsinib yo'lga tushdi. Seni elchi qilib tayinlayman, deb qichqirdi qirol uning ortidan shosha-pisha. Shu topda u go'yo umrida uning gapini birov ikki qilmagandek mamnun va xotirjam ko'rinardi. G'alati xalqda bu kattalar, deb qo'ydi kichkina shahzoda o'zicha yo'lida davom etarkan. Ikkinchi sayyorada shuhratparast yashardi. O, ana, muxlis ham kelib qoldi, deb xitob qildi u kichkina shahzodani uzoqdan ko'rishi bilan. Axir izzattalab odamlarga hamma ularning muxlisi bo'lib ko'rinaveradi-da. Salom, dedi kichkina shahzoda. Shlyapangiz juda ham antiqa ekan. Bu ta'zim bajo keltirishga, deb tushuntirdi shuhratparast. Meni olqishlashgan paytda ta'zim bajo aylashim lozim. Baxtga qarshi bu yoqqa biror kimsa qadam ranjida qilmayapti. Shundaymi, deb qo'ydi kichkina shahzoda. U hech narsani tushunmagandi. Bir chapak chalgin, dedi shuhratparast unga. Kichkina shahzoda kaftlarini bir-biriga urib chapak chaldi. Shuhratparast shlyapasini boshidan olib tavoze bilan ta'zim qildi. Qari qirolning yurtidan ko'ra bu yer qizaroq ekan, deb o'yladi kichkina shahzoda va tag'in chapak chaldi. Shuhratparast yana shlyapasini boshidan olib ta'zim bajo keltirdi. 5 daqiqacha shu taxlitda qarsak ta'zimdan so'ng kichkina shahzoda bundan ham zerikdi. Nima qilsa shlyapangiz boshingizdan uchib tushadi, deb so'radi u. Ammo shuhratparast bu gapni eshitmadi. Izzatalab odamlar maqtovdan boshqa hamma narsaga kar bo'lishadi-da. Sen rostdan ham mening chin muxlisim bo'lasan, deb so'radi u kichkina shahzodadan. Muxlis bo'lish degani nima? Muxlis bo'lish degani bu sayyorada mening eng go'zal, eng bashang, hammadan boy va hammadan ham aqlli ekanimni tan olish demakdir. Lekin sayyorangda o'zingdan boshqa zo'h ham yo'q-ku. Baribir kel, menga bir yaxshilik qil, yayrab qolay. Meni bir maqtagin. Maqtashga ku maqtayman-a, dedi kichkina shahzoda xiyol yelka qisib. Ammo
Bundan senga nima naf? Shunday deb Shuhrat parasini ham asta tark etdi. Haqiqatdan ham kattalar juda g'alati xalqda deb o'yladi yo'lga tusharkan soddalik bilan. Keyingi sayyorada piyonista yashardi. Kichkina shahzoda u yerda ko'p bo'lmadi. Biroq shu qisqa vaqt ichidayoq yuragi g'ash tortib chiqdi. U sayyoraga qadam qo'yganida piyonista oldidagi bo'sh va to'la shishalar safiga jimgina tikilib o'tirardi. Nima qilyapsan? Deb so'radi kichkina shahzoda. Ichayapman, dedi piyonista xo'mrayib. Nega? Unutmoqchiman. Nimani? Deb so'radi kichkina shahzoda piyonistaga rahmi kelib. Shu ishimning uyatligini, dedi piyonista tan olib va boshini qo'yib solib. Qaysi ishing? Deb so'radi kichkina shahzoda boyaqishga yordam berishni jon dilidan istab. Ichishim uyat, dedi piyonista va qaytib og'iz ochmadi. Anchadan so'ng kichkina shahzoda lol hayron bo'lib tag'in yo'lga tushdi. Ha. Shubhasiz kattalar juda g'alati xalq, deb xayolidan kechirdi yo'lida davom etarkan. 4-chi sayyora korchalon odamga qarashli edi. U shu qadar band ediki, kichkina shahzoda huzuriga kirib kelganida hatto bosh ko'tarib ham qaramadi. Salom, dedi kichkina shahzoda. Papirosingiz o'chib qolibdi. 2 3 5 5 ga 7 12 12 ga 3 15 Salom. 15 ga 7 20 2 22 ga 6 28 Gugur chaqishga ham vaqt yo'q. 26 ga 5 31 jami demak kim 501 million 622 min 730 bitta. Nima u? 501 million hali ham shu yerda turibsanmi? Nimaligini bilmay ham qoldim. Ishim shu qadar ko'pki, men jiddiy odamman. Valaqlashib o'tirishga vaqtim yo'q. 2 ga 5 7 Nima u? 500 million deb takrorladi kichkina shahzoda. U biror narsa haqida so'rarkan to javob olmaguncha tinchimasdi. Korchalon odam boshini ko'tardi. 54 yildan beri shu sayyorada yashayman. Shuncha vaqt mobaynida menga bor yo'g'i 3 marta xalaqit berishdi. Birinchi yil 22 yil muqaddam qayoqdandir bir tilla qo'ng'iz uchib kelib qolganida shunday bo'lgandi. U shunaqangi shovqin solib vizilladiki, men beixtiyor qo'shuvda 4 ta xato qilib qo'ydim. Ikkinchi gal esa 11 yil burun birdaniga meni bot tutib qoldi. Ha deb qadalib o'tiravergandan keyin meni sayr tomosha qilib yurishga fursatim yo'q. Men jiddiy odamman. 3-chi gal mana endi, demak jami bo'lish kerak edi 500 million 500 million nima axir? Korchalon odam javob bermasa qutulmasligini payqadi. 500 million bu haligi bor-ku, har zamonda osmonda ko'rinib qoladigan. Nima ekan u? Pashami? Yo'q, bor-ku, kichkina, yaltiroq. Arimi? Yo'g'e, mitti-mitti, tilladek charaqlaydi. Istagan tentak unga boqishi bilan xayoli qochib ketadi. Men jiddiy odamman. Xayol surishga aslo vaqtim yo'q. Ha, yulduzlarmi? Topding yulduzlar. 500 million yulduz degin. Nima qilasan ularni? 500 million 622 min 730 bitta. Men jiddiy odamman, aniqlikni yoqtiraman. Xo'sh,
Shuncha yulduzni nima qilasan? Nima qilasan deysanmi? Ha. Hech narsa qilmayman. Men ularga egalik qilaman, xolos. Yulduzlarga egalik qilasanmi? Ha. Lekin men yo'lda bir qirolni ko'rdim. U qirollar hech kimga egalik qila olmaydi. Ular faqat hukmronlik qiladi. Bu butunlay boshqa narsa. Ha, yulduzlarga egalik qilishning senga nima keragi bor? Boy bo'lish uchun de nimaga bo'lardi? Boy bo'lishning nima keragi bor? Boy bo'lish kimdir yangi yulduz kashf etsa, ularga ham egalik qilish uchun kerak. Bu ham xuddi boyagi pianistiga o'xshab fikrlayapti. Deb ko'nglidan o'tkazdi kichkina shahzoda va yana so'roqni davom ettirdi. Yulduzlarga qanday egalik qilish mumkin? Yulduzlar kimniki? Deb so'radi korchalon ensasi qotib. Bilmadim, hech kimniki. Demak, meniki bo'ladi, chunki men buni birinchi bo'lib o'ylab topdim. Shuning o'zi basmi? Albatta. Aytaylik, ko'zadan olmos topib olsang-u, egasi bo'lmasa, u seniki bo'ladi. Agar miyenga to'satdan biron bir fikr kelib qolsa, darrov unga patent olasan. U endi butkul seniki. Men yulduzlarga shuning uchun ham egalik qilamanki, mengacha hech kim ularga egalik qilishni xayoliga ham keltirmagan. To'g'ri, dedi kichkina shahzoda. Har qalay aytchi, sen ularni nima qilasan? Ular ustidan hukmimni yuritaman, dedi korchalon. Tinimsiz sanab turaman. Bu juda ham qiyin ish. Ammo men jiddiy odamman. Biroq kichkina shahzodaga bu izoh kifoya qilmadi. Deylik, mening shohrumolcham bo'lsa, uni bo'ynimga o'rab o'zim bilan olib ketishim mumkin, dedi u. Mabodo mening bir gulim bo'lsa, uzib olib ketishim mumkin, lekin sen yulduzlarni o'zing bilan birga olib keta olmaysan. To'g'ri, ammo men ularni bankka qo'yishim mumkin. Qanday qilib? Mana bunday qilib, qog'ozga qancha yulduzim borligini yozib chiqamanda, keyin shu qog'ozni tortmaga solib quflab qo'yaman. Bo'ldimi shu bilan? Shuni yozdi kifoya. Qizig'a, deb o'yladi kichkina shahzoda. Hatto shoirona ham. Ammo unchalik jiddiy ish emas. Nima jiddiy, nima nojiddiy, buni kichkina shahzoda kattalar singari emas, o'zicha tushunardi. Mening feruza gulim bor. Uni har kuni ertalab sug'oraman, dedi u. Uchta vulqonim bor. Har haftada ularni tozalab turaman. Bittasi so'ngan. Uni ham tozalayman. Har ehtimolga qarshi. Gulimga ham, vulqonlarimga ham mening ularga egalik qilishimdan naf bor. Yulduzlarga esa sening ularga egaligingdan zig'irdek ham naf yo'q. Korchalon nimadir demoqchi bo'lib og'iz juftladi-yu, biroq javob topa olmadi. Kichkina shahzoda yo'liga jo'nadi. Yo'q. Kattalar chindan ham nihoyatda antiqa xalq, deya soddalik bilan ko'nglidan kechirdi u yo'lida davom etarkan. Assalomu alaykum do'stlar. Bizni kuzatib borayotganlar biladi, bir necha oy avval Ekzuperining kichkina shahzoda qissasini o'qishni boshlagandik. Kichik romanini ma'lum bir sabablarga ko'ra oxiriga yetkaza olmadik. Albatta, bu bizni balki biroz dankasaligimizdandir, boshqa o'sha xatoyimizni to'g'rilash uchun asarni oxirigacha o'qib qo'ymoqchimiz. Demak, boshlaymiz. 14-chi bo'limga keldik. O'shunday boshlanadi. 5-chi sayyora juda g'aroyib edi. U boshqa sayyoralarning hammasidan kichkina bo'lib, sathiga bor yo'g'i bitta fonus chiroq bilan charog'bon joylashgan. Kichkina shahzoda bepoyon koinot qarida garddek bo'lib ketgan, na birorta uy, na birorta tirik jon bo'lgan bu mitti sayyorada chiroq bilan charog'bonning nima keragi borligini mutlaqo
tushuna olmadi. Ehtimol bu odam ham tentakdir, ammo u qirol, shuhratparast, pianista va karchalon singari tentak emas. Uning ishida har qalay ma'no bor. U fonasini yoqqan paytda go'yo yana bir yulduz chaqnagandek yoki yana bir gul ochilgandek bo'ladi. Chiroqni o'chirgan paytda esa go'yo yulduz so'ngandek yoki gul so'lgandek bo'ladi. Juda ham ajoyib mashg'ulot ekan. Bu chinakamiga foydali bo'lsa kerak, chunki go'zal ish. Sayyoraning ro'parasiga yetib kelgach, u ehtirom bilan chiroqbonga ta'zim qildi. "Salom," dedi u. "Nega hozir chiroqingni o'chirding?" "Shart shunday," deb javob berdi chiroqbon. "Salom. Qanaqa shart? Chiroqni kechqurun o'chirishim kerak. Oqshoming xayrli bo'lsin." U shunday deb chiroqni yana yoqdi. "Unday bo'lsa, nega tag'in yoqding?" "Shart shunday," deb takrorladi chiroqbon xorxon. "Tushunmadim," dedi kichkina shahzoda tan olib. "Tushunadigan narsaning o'zi yo'q," dedi chiroqbon. "Shart bo'lgandan keyin bajarish kerak. Salom." Shunday deb chiroqni o'chirdi da qizil katakli ro'molcha bilan peshonasini artib, "Kasbim juda og'ir," dedi. Bir paytlar buning ma'nosi bor edi. Chiroqni kechqurun yoqardim, ertalab o'chirardim. Ixtiyorimda dam olishga bir kun, uxlashga bir kecha qolardi. "Xo'sh, keyin shart o'zgarib qoldimi?" "Shart o'zgarmadi," dedi chiroqbon. "Hamma balo shunda-da. Mening sayyoram kundan kunga tezroq aylanmoqda. Shart esa hamon o'sha eskiligicha qolyapti." "Endi nima qilasan?" deb so'radi kichkina shahzoda. "Nimayam qilardim. Sayyora bir daqiqa ichida to'la aylanib chiqadi. Nafas rostlashga bir soniya ham fursatim qolmaydi. Chiroqni har daqiqada yoqib o'chirishga majburman." "Ana xolos, rosa qiziq-ku. Demak, sening sayyorangda kunning uzunligi bor yo'g'i bir daqiqa ekanda." "Nimasi qiziq ekan buning?" dedi chiroqbon e'tiroz bildirib. "Mana hozir ikkalamiz bir oydan buyon gaplashib turibmiz." "Bir oydan buyon? Hada, 30 daqiqa, 30 kun. Oqshoming xayrli bo'lsin." U shunday deya yana chiroqni yoqdi. Kichkina shahzoda chiroqbonga tikilib qoldi. Ahdiga sodiq bu odam unga hammadan ko'ra ko'proq yoqqandi. Bir paytlar o'zining quyosh botishini yana bir marta tomosha qilish uchun kursichani nari-beri surib yurganlari yodiga tushib ketdi-yu, bu yangi do'stiga yordam bergisi keldi. "Menga qara," dedi u chiroqbonga. "Bir yo'li bor. Sen xohlagan paytingda dam olishing mumkin, faqat mening doim dam olgim keladi," dedi chiroqbon. "Ahdga sodiq qolib ham dankasa bo'lish mumkin-da axir. Sening sayyorang shunchalik kichkinaki," deb davom etdi kichkina shahzoda. "Uch xatlab uni aylanib chiqishing mumkin. Bilasanmi, shunday tezlik bilan yurishing kerakki, quyosh hamisha sen tarafda bo'lishi lozim. Qachon dam olging kelsa, ketaverasan, ketaverasan. Shunda kunning uzunligi sen xohlagancha davom etadi." "Buning foydasi kam," dedi chiroqbon. "Men dunyoda hamma narsadan ham ko'ra uyquni yaxshi ko'raman." "Unda ahvoling chatoq," dedi kichkina shahzoda achinib. "Ahvolim chatoq," deb tasdiqladi chiroqbon. "Salom," shunday deb tag'in chiroqni o'chirdi. "Ana odam," dedi kichkina shahzoda o'zicha yo'lida davom etarkan. Hoy nihoy, qirol ham, shuhratparast pianista ham, karchallon ham undan nafratlangan bo'lardi. Ammo menimcha ularning orasida eng rasosi shu. Ehtimol faqat o'zi haqidagina o'ylamasligi uchun ham u shunaqadir. Kichkina shahzoda asta xo'rsindi. "Mana men
do'st tutunishim mumkin bo'lgan odam deb o'yladi yana. Lekin uning sayyorasi shu qadar kichkinaki, ikki kishi sig'maydi. Bu ajoyib sayyoraga boshqa bir sabab tufayli ham achinayotganini tan olmoqqa ubotini olmadi. Bu yerda 24 soat mobaynida quyosh botishini 1440 marta tomosha qilish mumkin. 6-chi sayyora avvalgisidan 10 barobar katta edi. Unda yostiqdek, yostiqdek kitoblar yozadigan chol yashardi. Ana buni qaranga, sayyoh keldi deb xitob qildi u kichkina shahzodani ko'rib. Kichkina shahzoda nafas rostlash uchun stol yoniga o'tirdi. Benihoya ko'p yo'l yurib, obdon charchagan edi. Qayerdansan? Deb so'radi chol. Bu katta kitobingiz nimasi? Deb so'radi kichkina shahzoda. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Men geografman, dedi chol. Geograf? Geograf degani nima? Bu degani daryoyu dengizlarning, shahar va tog'larning, cho'li biyobonlarning qayerda joylashganini biladigan odam. Ehe, zo'r ekan, dedi kichkina shahzoda. Chindan ham mana buni haqiqiy ish desa arziydi. U shunday deb geografning sayyorasiga nazar tashladi. U umrida hech qachon bunday katta sayyorani ko'rmagan. Sayyorangiz juda ham chiroyli ekan, dedi u. Aytingchi, okeanlar bormi bu yerda? Bunisini bilmadim, dedi geograf. Iye, dedi kichkina shahzoda hafsalasi pir bo'lib. Tog' bormi tog'? Bilmayman, dedi geograf. Shaharlar, daryolar, sahrolarchi? Buni ham bilmayman. Axir siz geografsiz-ku? Bo'lmasa-chi, dedi chol vaqor bilan. Gap shunda da men sayyoh emas, geografman. Menga sayyohlar juda-juda yetishmaydi. Chunki shaharlar, daryo-yu tog'lar, dengiz-u okeanlarni, cho'l-u biyobonlarni geograflar hisoblab qayd etmaydi. Geograf bu katta odam. Uning sang'ib yurishga vaqti yo'q. U o'z kabinetidan chiqmaydi, ammo sayohatchilarni qabul qilib ularning hikoyalarini yozib oladi. Agar ularning birortasi qiziqroq voqeani aytib bersa, geograf hujjat to'plab shu sayohning bema'ni odammi yoki betayinligini nima qiladi? Tekshiradi. Nima uchun? Chunki sayyoh aldab uydirmalarni so'zlagan bo'lsa, jo'g'rafiya darsliklari chalgashib ketadi-da. Agar u ko'proq ichadigan bo'lsa, tag'in tashvish ortdi, deyaver. Bo'lmaydi. Nega? Negaki piyonistalarning ko'ziga hamma narsa ikkita ko'rinadi. Uning gapiga ishonib, geograf bitta tog'ni ikkita deb yozib qo'yishi mumkin. Men bir odamni bilardim. Undan yomon sayyoh chiqardi. Deb qo'ydi kichkina shahzoda. Bo'lsa bordir. Xo'sh, shunday qilib agar sayyoh bema'ni odam bo'lib chiqsa, keyin uning kashfiyoti tekshiriladi. Qanday tekshiriladi? Borib ko'rib kelinadimi? He, yo'q, bu juda ham murakkab ish. Shunchaki sayyohdan kashfiyotini tasdiqlaydigan ashyoviy dalil talab etiladi, xolos. Masalan, agar u ulkan bir tog'ni kashf etgan bo'lsa, undan katta-katta xarsang toshlarni olib kelib ko'rsatishi kerak. Geograf birdaniga hayajonga tushdi. Aytmoqchi, o'zing ham sayyohsan-ku, hoynahoy g'oyat uzoqdan kelgandirsan. Menga o'z sayyorang haqida gapirib ber. Geograf oldidagi qalin daftarini ochdi-da, qalam yo'na boshladi. Sayyohlarning hikoyalari avval qalamda yozib olinadi. Kashfiyotni tasdiqlaydigan ashyoviy dalil keltirgachgina ularning xotiralarini siyoh bilan yozish mumkin. Qulog'im senda, dedi geograf.
Mening sayyoramda unchalik qiziq narsa yo'q, dedi kichkina shahzoda. U yerda hamma narsa nihoyatda kichkina. Uchta vulqon bor, ikkitasi uyg'oq, bittasi allaqachon so'ngan, lekin bilib bo'lmaydi-da. Ha, bilib bo'lmaydi, deb ma'qulladi geograf. Keyin mening bir gulim bor. Gulni hisobga olmaymiz, dedi geograf. Nimaga axir u juda ham chiroyli-ku? Chunki gullar efemer sanaladi. Efemeringiz nimasi? Coğrafya kitobları dünyadagi eng qimmatbaho kitoblardir, deb tushuntirdi chol. Ular hech qachon eskirmaydi, zero tog'ning o'z o'rnidan qo'zg'alishi kamdan-kam uchraydigan hodisa yoki okeanning qurib qolishi. Biz faqat mangu va turg'un narsalar xususidagina yozamiz. Biroq so'ngan vulqon qaytib uyg'onishi mumkin-ku, deb uning gapini bo'ldi kichkina shahzoda. Efemer degani nima o'zi? Vulqon uyg'oqmi, so'nganmi, buni biz geograflar uchun ahamiyati yo'q, dedi geograf. Muhimi shundaki, u tog' esa o'zgarmaydi. Efemer degani nima? Deb tag'in takrorladi kichkina shahzoda. Bu hadima yo'q bo'ladigan narsa degani. Mening gulim ham hadima yo'q bo'ladimi? Albatta. Mening feruza gulim, mening yagona quvonchim mangu emas ekan, deb anduh bilan shivirladi kichkina shahzoda. U balo-qazolardan, ofatu tufonlardan o'zini qanday asraydi? Bor yo'g'i to'rttagina tikani bo'lsa. Men uni tashlab ketdim, huvullagan sayyoramda yolg'iz o'zi qolgan edi. Shundagina u tark etilgan guliga behad achinib ketdi. Dilini g'ussa chulg'adi, ammo shu ondayoq jur'atini to'plab, "Endi men qayoqqa borsam ekan, nima maslahat berasiz?" deb so'radi. "Yer degan bir sayyora bor. Shunga borib ko'r," deb javob berdi geograf. "Uning nufuzi chakki emas." Kichkina shahzoda yo'lga tushdi, ammo fikri yodi sayyorasida qolgan yolg'izgina gulda edi. Shunday qilib u qadam ranjida qilgan 7-chi sayyora yer edi. Yer oddiy sayyoralardan emas, bunda 120 ta qirol, 7 ming geograf, 900 ming korchalon, 7,5 million pianista, 311 million shuhratparast, xullas jami 2 milliardga yaqin katta odam mavjud. Yerning naqadar kattaligi haqida sizga bir muncha tasavvur bermoq uchun shuni aytish bilangina kifoyalanaman. Elektr kashf etilguniga qadar 6 qit'ada charog'bonlarning 462.511 kishidan iborat ulkan lashkari tutib turilardi. Agar chetdan razm solinsa, bu qoyil maqom bir tomosha bo'lardi. Bu ulkan lashkarning hatti harakatlari go'yo baletdagidek aniq bir qoidaga bo'ysunardi. Sahnaga birinchi bo'lib Yangi Zelandiya va Avstraliyadagi charog'bonlar chiqishardi. Ular chiroqlarini yoqib uxlagani ketishardi. Keyin Xitoy chiroqbonlarining navbati kelardi. O'z raqsini ado etib, ular ham parda ortiga g'oyib bo'lishardi. Ulardan so'ng Rossiya va Hindiston chiroqbonlariga gal tegardi. Keyin esa Afrika va Yevropa, undan so'ng Janubiy Amerika va nihoyat Shimoliy Amerikadagi charog'bonlarning navbati yetardi. Shu tariqa hech kim hech qachon adashib ketmas, hamma sahnaga o'z vaqtida chiqardi. Ha. Bu chindan ham qoyilmaqom tomosha edi. Faqat Shimoliy qutbdagi yagona fonusni yoqishi lozim bo'lgan charog'bon bilan uning Janubiy qutbdagi hamkasbiga hammadan ham maza edi. Ikkalasi ham ortiqcha tashvish taraddudsiz yashardi. Ular o'z hunarini yilda 2 martagina ko'rsatardi. Xolos. Ba'zan haddan tashqari suxandonlik qilgan kelib qolganda, ozmi ko'pmi mubolag'a qilasan kishi. Mana
Men ham charog'bonlar haqida so'zlay turib, haqiqatga bir muncha xilof ish tutdim. Ish qilib sayyoramizni yaxshi bilmaydiganlarda u haqda noto'g'ri tushuncha paydo bo'lmasa bas. Aslida odamlar yer yuzida unchalik ko'p joyni egallamaydi. Agar unda istiqomat qiladiganlar 2 milliard odam to'planib, xuddi mitingdagidek yelkama-yelka tursa, ular ortiqcha qiynalib netmay uzunasiga kengligi 20 mil keladigan maydonga bemalol joylashgan bo'lardi. Butun insoniyatni Tinch okeanidagi tangadekkina orolchaga ham sig'dirib yuborish mumkin. Kattalar albatta bu gapingizga ishonmaydilar. Ular o'zlarini juda ko'p joyni egallaydigan chog'laydilar. O'zlarini xuddi bobablardek bahaybat va ulug'vor hisoblaydilar. Siz shunda ularga aniq hisob-kitob qilish taklifini o'rtaga qo'ying. Bu gap ularga ma'qul bo'ladi, axir ular raqam desa o'lib qolishadi-ku. Siz esa bu bo'lmag'ur arifmetika bilan boshingizni qotirib yotmang. Uning sariq chaqalik ham foydasi yo'q. Bilaman, siz shundoq ham menga ishonasiz. Alqissa kichkina shahzoda yerga tushgach, atrof javonibda biror tirik jonni ko'rmay behad hayron bo'ldi. Hatto adashib boshqa sayyoraga kelib qoldimmikan degan xayolga ham bordi. Biroq shu payt oyog'i ostida qum uzra kulcha bo'lib yotgan allaqanday kulrang narsa qo'zg'alib qo'ydi. "Salom", dedi kichkina shahzoda har ehtimolga qarshi. "Salom", deb javob berdi ilon. "Men qanday sayyoraga kelib qoldim?" "Yerga", dedi ilon. "Afrikada turibsan hozir." "Shunaqami? Nima, yerda odam yashamaydimi?" "Bu joy sahro, sahroda hech kim yashamaydi, ammo yer katta." Kichkina shahzoda tosh ustiga o'tirib osmonga tikildi. "Qani endi yulduzlarning nega charaqlashini bilsam", dedi u o'ychan ohangda. "Chamasi ular ertami kechmi har kim o'z yulduzini topib olishi uchun charaqlab tursa kerak. Ko'ryapsan, o ana, mening sayyoram shundoqqina tepamizda, ammo u qanchalik uzoqda. Chiroyli sayyora ekan", dedi ilon. "Yerga nega kelding? Nima qilasan bu yerda?" "Men Feruza gulim bilan urushib qoldim", deya iqror bo'ldi kichkina shahzoda. Shunday degin. Ikkovi ham jimib qoldi. "Odamlar qayoqda odamlar?" deb tag'in so'radi nihoyat kichkina shahzoda. "Sahroda har qalay o'zingni yolg'iz his qilarkansan kishi. Odamlar orasida ham o'zingni yolg'iz sezaverasan", deb qo'ydi ilon. Kichkina shahzoda unga sinchiklab tikildi. "G'alati jonivor ekansan", dedi u. "Yo'g'onliging barmoqdek keladi-yu, ammo men qirolning barmog'idan ko'ra ko'proq qudratga egaman", deb e'tiroz bildirdi ilon. Kichkina shahzoda kulimsiradi. "Nahotki sen shu qadar qudratli bo'lsang, loaqal panjang ham yo'q. Sen hatto sayohat qilishga ham yaramaysan. Men seni birorta kema elta olmaydigan olis manzillarga olib ketishim mumkin", dedi ilon. So'ng kichkina shahzodaning baldiriga halqa bo'lib chirmashdi. "Kimgaki tegsam, uni asliga tuproqqa aylantiraman", dedi u. "Ammo sen yulduzdan tushib kelgansan. Yulduzdek poksan." Kichkina shahzoda indamay turaverdi. "Senga rahmim keladi", deya davom etdi ilon. "Tosh metin bu zaminda sen shu qadar zaif, ojizsanki. Yodingda bo'lsin, qachonki olisda qolgan sayyorangni eslab yuraging g'ussaga to'lsa, men senga yordam qilishim mumkin." "Men gapingni juda yaxshi tushundim", dedi kichkina shahzoda. "Ammo nega doim jumboq bilan so'zlaysan?" "Men hamma jumboqlarni hal etaman", dedi ilon. Ikkalasi tag'in jimib qolishdi. Kichkina shahzoda sahroni kesib o'tdi-yu, hech kimni uchratmadi. Yo'lda faqat nimjongina rangpar bir gulga duch keldi. "Salom", dedi kichkina shahzoda. "Salom", deb javob qaytardi gul. "Odamlar qayoqda?"
deb muloyim ohangda so'radi kichkina shahzoda. Kunlarning birida yonginasidan o'tib ketayotgan karvonga gulning ko'zi tushib qolgandi. Odamlar deysanmi? Ha, ular chamasi 5 ta 6 ta edi. Men ularni ko'p yil burun ko'rgandim, ammo ularni qayerdan izlash kerakligini men bilmayman. Shamoldek uchib yurishadi. Ildizi yo'q ularning. Shuning uchun ham topish qiyin. Xayr, yaxshi qol, dedi kichkina shahzoda. Xayr, dedi gul. Kichkina shahzoda baland toqqa chiqib borardi. Shu paytgacha u o'zining tizzasidan keladigan 3 vulqonidan boshqa birorta tog'ni ko'rmagandi. So'ngan vulqon unga kursi bo'lib xizmat qilardi. Shu sababli u hozir bu yuksak tog'dan turib sayyorani boshdan oyoq ko'zdan kechirsa bo'lar. Undagi jamiki odamlarni ham ko'rsam kerak degan fikrga keldi. Biroq tog' tepasiga chiqib borgach, ignadek o'tkir va ingichka cho'qqilargagina ko'zi tushdi xolos. Salom, dedi u har ehtimolga qarshi. Salom, salom, la, deya aks sado yangradi. Siz kimsiz, deb so'radi kichkina shahzoda. Siz kimsiz? Siz kimsiz? Kimsiz? Deya aks sado yangradi yana. Kelinglar do'st bo'laylik. Men yakkayu yolg'izman, dedi u. Yakkayu yolg'iz, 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 deya aks sado yangradi. Shunchalik ham g'alati sayyora bo'ladimi, deb o'yladi kichkina shahzoda. Yap yalang'och, tap taqir, hamma tomoni igna. Odamlarida quvvoyi hofiza ham yetishmas ekan. Aytgan gapingni takrorlashdan boshqa narsani bilmaydi. Uyimda Feruza gulim bor edi. U mening ko'rar ko'zim, quvonchim edi. U hamisha birinchi bo'lib so'ylardi. Kichkina shahzoda qum barxanlari aro qoya va muzliklar aro uzoq kezib yurdi va nihoyat yo'lga tushib oldi. Har qanday yo'l esa odamzod huzuriga eltadi. Salom, dedi u. Uning qarshisida gulchechaklarga to'la bir chamanzor yastanib yotardi. Salom, deb javob qaytarishdi gullar. Shunda kichkina shahzoda bu gullarning barchasi uning feruza guliga o'xshash ekanini payqadi. To'xtang, sizlar kimsiz, deb so'radi u lol bo'lib. Bizlar gulmiz, deb javob berishdi gullar. Shunaqami? Dedi kichkina shahzoda bo'shashib. So'ng daf'atan o'zini benihoya baxtsiz sezdi. Feruza gul unga butun olamda men kabi zebo sanam yo'q, deb aytgandi. Mana hozir poydagi bu chamanzorda erkak guli yangliq gullarning 5000 yal-yal tovlanib turibdi. Agar buni ko'rsa u qanchalik xafa bo'lardi ya, deb o'yladi kichkina shahzoda. Chamasi kulguli ko'rinmaslik uchun u zo'r berib yo'tala boshlagan, o'zini hatto jon taslim qilayotgandek ko'rsatgan bo'lardi. Men esa uning ortidan xuddi bemorning ortidan yugurgandek ergashib taskin tasalli berishga majbur bo'lardim. Aks holda meni tashvishu uyatga qo'yish uchun ham u jon taslim qilardi. Keyin xayoliga yana shunday fikr keldi. Men o'zimcha dunyoda tanho gulga egaman, deb yurardim. Hech qayda uning tengiyu o'xshashi yo'q, deb o'ylardim. Vaholanki u oddiygina bir gul ekan. Mening bor butshudim o'sha oddiygina gulu, bo'yi tizzamdan keladigan 3 vulqondan iborat edi. Uning ham bittasi so'ngan. Kim bilsin, balki abadiy uyg'onmas. Endi mening podsholigim qoldim. U maysa uzra yuz tuban tushgancha yig'lab yubordi. Xuddi shu payt ro'parasida tulki paydo bo'ldi. Salom, dedi u.
Salom, deya alik oldi kichkina shahzoda xushfe'llik bilan, biroq tevarak atrofiga alanglab hech kimni ko'rmadi. Men bu yerdaman degan ovoz eshitildi yana. Daraxtlarning tagidaman. Sen kimsan? Deb so'radi kichkina shahzoda. Buncha ham chiroylisan. Men tulkiman, dedi tulki. Men bilan o'ynagin, deb o'tindi kichkina shahzoda. Bilsang hozir shu qadar xafamanki. Sen bilan o'ynay olmayman, dedi tulki. Men qo'lga o'rgatilmaganman. Kechirasan bo'lmasa, dedi kichkina shahzoda, ammo biroz o'ylanib, qo'lga o'rgatilmagan degani nima, deb so'radi. Bu yerlik emas ekansan-da, dedi tulki. Nima izlab yuribsan bu joylarda? Odamlarni izlayapman, dedi kichkina shahzoda. Qo'lga o'rgatish degani nima? Odamlarni izlayapman degan. Ularning yonida quroli bo'ladi. Shuni taqib ovga chiqishadi. Juda chatoqda shunisi, ular tovuq ham boqishadi. Yagona ma'qul ishi shu ularning. Sen tovuq izlamayapsanmi? Yo'q, dedi kichkina shahzoda. Men do'st izlab yuribman. Xo'sh, qani aytchi, qo'lga o'rgatish degani nima? Bu allaqachonlar unut bo'lib ketgan tushuncha, deb tushuntirdi tulki. Bu degani rishtalar bog'lamoq demakdir. Rishta bog'lamoq? Xuddi shunday, dedi tulki. Hozir sen men uchun dunyodagi o'zingga o'xshagan 100 ming bolaning birisan, xolos. Hozircha sen menga kerak emassan. Men ham senga kerak emasman. Men ham senga hozir dunyodagi 100 minglab tulkining biriman, xolos. Ammo bordi-yu, sen meni qo'lga o'rgatsang, ikkimiz bir-birimizga kerak bo'lib qolamiz. Sen men uchun dunyodagi yagona odamga aylanasan. Men ham sen uchun dunyodagi yagonaga aylanaman. Tushungandek bo'lyapman, dedi kichkina shahzoda. Bir gul bor edi. Chamasi u meni qo'lga o'rgatgan ekan. Bo'lishi mumkin, deb tasdiqladi tulki. Yer yuzida nimalar bo'lmaydi deysan? Bu voqea yerda bo'lmagan, dedi kichkina shahzoda. Tulki hayron qoldi. Qayerda bo'lgan, boshqa sayyoradami? Ha. O'sha sayyorada ham ovchilar bormi? Yo'q. Soz ekan-ku. Tovuq bormi? Yo'q. Bir kam dunyo deganlari shu ekanda, deb xorsindi tulki. Ammo zum o'tmay tag'in so'z boshladi. Hayotim juda ham zerikarli. Men tovuqni poylayman, odamlar esa meni poylaydi. Tovuqni ham, hammasi bir xil odamni ham. Shuning uchun hayotim mudom zerikish bilan o'tadi. Agar sen meni qo'lga o'rgatsang, qorong'u turmushimga nur kirardi. Shunda sening oyoq tovushlaringni men minglab odam ichidan ajrata oladigan bo'lardim. Hozir odam sharpasini sezsam bas, darhol bekinish payiga tushaman. Ammo meni qo'lga o'rgatsang bormi? Qadam olishing xuddi ohanrabo musiqa yangliq meni o'ziga chorlaydi-yu, yashirinib yotgan joyimdan istiqbolingga yugurib chiqaman. Undan keyin, bug'doyzorni ko'ryapsanmi? Qara, bug'doy g'irq pishib yotibdi. Men don yemayman, g'alla bilan ishim yo'q. Bug'doyzor dalalarining men uchun hech qanday ma'nosi yo'q. Buning qanchalar qayg'uli ekanini bilsang edi. Sening sochlaring ajoyib, tillarang tovlanadi. Agar meni qo'lga o'rgatsang, shunday soz bo'ladiki, oltin tusli bug'doyzor endi menga seni eslata boshlaydi. Va shunda men boshoqlarning shamolda chayqalishini yaxshi ko'rib qolaman. Tulki jimib qoldi. Kichkina shahzodaga uzoq termildi nihoyat. Iltimos, meni qo'lga o'rgatgin, dedi. Jonim bilan o'rgatardim-u, dedi kichkina shahzoda. Lekin vaqtim ziqroqda. Men hali do'stlar orttirishim, juda ko'p narsalarni bilib olishim kerak. Faqat qo'lga o'rgatilgan narsalarnigina bilib olish mumkin, dedi tulki. Hozir odamlarning biror narsani bilishga vaqti qolmagan. Hamma narsani tayyorligicha magazindan olishadi.
Lekin do'st sotadigan magazin yo'qdi. Shuning uchun ham odamlar endi do'st orttirmaydi. Agar do'st orttirmoqchi bo'lsang, meni qo'lga o'rgata qol. Xo'p, buning uchun nima qilish kerak? Deb so'radi kichkina shahzoda. Sabr toqatni bir joyga yig'ish kerak, deb javob berdi tulki. Dastlab sal uzoqroqda, ana u yerdagi maysaning ustiga kelib o'tirasan. Men senga avval bir oz hadiksirab qarayman. Sen bunga indamaysan, maylimi? Chunki so'zlar bir-birimizni anglashimizga xalaqit beradi xolos. Keyin esa kun sayin asta-sekin yaqinroq kelib o'tiraverasan. Ertasiga kichkina shahzoda yana shu joyga keldi. Yaxshisi har kuni bir paytda kela qolgin deb iltimos qildi tulki. Masalan, agar soat 4 ta keladigan bo'lsang, men soat 3 dan o'zimni baxtiyor his qila boshlayman. Muddat yaqinlashgan sari bu quvonch orta boradi. Soat 4 ta esa yuragim hayajonga to'lib, shodimonlik bilan tepa boshlaydi. Ana shundagina men baxt saodatning qadrini sezaman. Bordi-yu, sen har kuni, har xil vaqtda keladigan bo'lsang, meni bu baxtiyorlik tuyg'usidan mahrum qilasan. Rasm rusumni to'g'ri bajo keltirish kerak. Rasm rusum nima? Deb so'radi kichkina shahzoda. Bu ham allaqachon unutilgan narsa, deya tushuntirdi tulki. U shunday bir narsaki, u tufayli qaysidir bir kun boshqa kunlarga mutlaqo o'xshamaydi. U tufayli qaysidir davr boshqa davrlarga mutlaqo o'xshamaydi. Masalan, mening payimda yuradigan ovchilarda shunday rasm rusum bor. Ular payshanba kunlari qishloqqa oyim qizlar bilan ko'ngil xushlik qilishadi. Shuning uchun ham payshanba degani juda ajoyib kunda. Shu kunlari men asta sayr qilgani chiqaman. Hatto uzumzorning chekkasigacha bemalol boraman. Agar ovchilar ma'lum kunlarda emas, xohlagan paytlarda ko'ngil xushlik qilaversalar, hamma kunlar bir xil bo'lib qoladi. Unda men xordiq nimaligini bilmay o'tib ketaman. Shu tariqa kichkina shahzoda tulkini qo'lga o'rgatdi. Mana nihoyat ayriliq chog'i ham yetdi. Endi seni eslab yig'lab yuraman, deya xo'rsindi tulki. Ayb o'zingda, dedi kichkina shahzoda. Seni ranjitishni sira-sira istamasdim. Axir o'zing aytgan eding-ku meni qo'lga o'rgat deb. Ha, albatta, dedi tulki. Lekin yig'layman deyapsan-ku. Albatta yig'layman-da. Demak, seni qo'lga o'rgatib noto'g'ri qilibman-da. Yo'q, deya bosh chayqadi tulki. Bundan xafa emasman, esingdami? Oltin boshoq haqida senga aytgan gaplarim. U jimib qoldi. Oradan sal o'tgach, tag'in qo'shib qo'ydi. O'sha gulzorga yana bir marta borib qaragin, feruza gulining olamda chindan ham yagona ekaniga ishonch hosil qilasan. Qaytib kelganingdan so'ng xayrlashar chog'i seni yana bir sirdan ogoh etaman. Mayli, bu senga mendan hadya bo'lsin. Kichkina shahzoda chamanzorga qarab ketdi. Sizlar mening feruza gulimga sirayam o'xshamaysizlar, dedi ularga. Sizlar hali hech nima emassizlar, chunki sizlarni biror kimsa qo'lga o'rgatgan emas. Sizlar ham biror kimsani qo'lga o'rgatgan emassizlar. Mening tulkim ham avval shunday edi. 100 minglab boshqa tulkilardan aslo farqi yo'q edi, ammo men u bilan do'st tutindim. Endi u men uchun yorug' olamdagi yagona tulkiga aylandi. Gullar xijolatdan qip-qizarib ketishdi. Sizlar chiroylisizlar, ammo dilingiz bo'mbo'sh, deya davom etdi kichkina shahzoda. Sizlarni deb odamning qurbon bo'lgisi kelmaydi. Albatta, feruza gulimga tasodifan ko'zi tushib qolgan o'tkinchi uni so'zsiz sizlarga o'xshaydi deb aytishi mumkin. Ammo uning yolg'iz o'zi menga sizlarning barchangizdan ko'ra qadrliroq, chunki men har kuni sizlarni emas, uni sug'oramanda. Parda tortib, shisha qalpoq tutib sizlarni emas, uni izg'irunu sovuqlardan asrab avaylaganman. Uni deb kapalaklar tezroq ochilib chiqib u bilan o'ynasin deb g'umbaklar olib kelganman. Men uning arzu dodini ham
nozu firog'ini ham eshitganman. Hatto sukutga cho'mgan chog'larida ham ko'nglini sezib turganman. U meniki, u mening yolg'izim, yagonam. Shundan so'ng kichkina shahzoda tulkining yoniga qaytib keldi. Xayr, yaxshi qol, dedi u. Xayr, yaxshi bor, dedi tulki. Mana senga aytmoqchi bo'lgan sirli gapim. Faqat ko'ngil ko'zigina ochiq. Eng asosiy narsani ko'z bilan ko'ra olmaysan. Eng asosiy narsani ko'z bilan ko'ra olmaysan, deb takrorladi kichkina shahzoda bu hikmatni eslab qolish uchun. Guling senga shuning uchun ham qadrliki, unga ko'nglingni bergansan. Chunki unga ko'nglimni berganman, deb takrorladi kichkina shahzoda yaxshiroq eslab qolish uchun. Odamlar bir haqiqatni unutdilar, dedi tulki. Ammo sen aslo yodingdan chiqarma. Kimniki qo'lga o'rgatgan bo'lsang, uning taqdiriga hamisha javobgarsan. Unutma, Feruza guling uchun ham javobgarsan. Feruza gulim uchun javobgarman, deb takrorladi kichkina shahzoda yaxshiroq eslab qolish uchun. Salom, dedi kichkina shahzoda. Salom, deb javob qildi bekat nazoratchisi. Nima qilib turibsan bu yerda, deb so'radi kichkina shahzoda. Yo'lovchilarni saralayapman, dedi nazoratchi. Mingta-mingta qilib poyezga o'tkazaman-da, birini o'ngga, ikkinchisini so'lga jo'nataman. Shu payt yop-yorug' derazalarning oynalarini yarqiratgancha tez yurar poyez gumburlab o'tib qoldi. Bekat nazoratchisining do'konchasi ham zirillab ketdi. Namuncha shoshadi bu, deb hayron bo'ldi kichkina shahzoda. Shunchalik oshiqib nimani izlaydi? Buni hatto mashinistning o'zi ham bilmaydi, dedi nazoratchi. Ikkinchi tomonga ham tez yurar bir poyez pishqirgancha shovqin solib o'tib ketdi. Bu boya o'tib ketganiga yetib olmoqchimi, deb so'radi kichkina shahzoda. Ey qayoqda, dedi nazoratchi. Vagonning ichida hozir hamma yo uxlab yotibdi, yo deraza oldida qo'l qovushtirgancha esnab o'tiribdi. Faqat bolalargina burnlarini oynaga tirab tashqariga tikilib ketayotgan bo'lsa kerak. Faqat bolalargina nima izlab yurganini biladi, dedi kichkina shahzoda o'zicha. Ular latta qo'g'irchoqqa ham yurak bag'rini berib mehr qo'yadi. Shu sababli u ularga benihoya qadrli bo'lib qoladi. Shu sababli ham boladan qo'g'irchoqni tortib olinsa, o'ksib-o'ksib yig'laydi. Ularning baxtida, dedi nazoratchi. Salom, dedi kichkina shahzoda. Salom, dedi savdogar. U tashnalikni bosuvchi takomillashtirilgan qandaydir bir ichimlik sotib o'tirardi. Shu ichimlikdan 5-6 qultum ichilsa bas, keyin bir hafta chanqov nimaligini bilmay yuraverish mumkin. Buni sotishdan ma'ni nima, deb so'radi kichkina shahzoda. Bu narsa vaqtni juda qattiq tejashga yordam beradi, dedi savdogar. Mutaxassislarning hisobiga qaraganda, shu ichimlik tufayli haftasiga 53 daqiqa tejash mumkin ekan. Xo'sh, o'sha 53 daqiqada nima qilinadi keyin? Nima qilinardi? Xohlagan ishingni qilaverasan. Agar mening 53 daqiqa ortiqcha vaqtim bo'lsa edi, deb ko'nglidan o'tkazdi kichkina shahzoda. To'ppa to'g'ri buloq boshiga borardim-u. Falokatga uchraganimga rosa bir hafta bo'lgan edi. G'aroyib ichimlik sotadigan savdogar haqida eshitgach, so'nggi qultum suvimni ichib tugatdim. Ha, dedim kichkina shahzodaga qarab. Bu aytgan gaplaring hammasi qiziq, ammo men hali samolyotimni tuzata olganim yo'q. Mana, ko'rding, oxirgi tomchi suvni ham quritdim. Agar to'ppa to'g'ri buloq boshiga borib qolsam, men ham o'zimni behad baxtiyor hisoblardim. Menga do'st bo'lgan tulki aytardiki, azizim, hozir tulki pulking qulog'imga kirmaydi. Nega?
Chunki tashnalikdan o'lib ketishimga ko'zim yetib turibdi. U gap nimadaligini baribir tushunmadi-da yana e'tiroz bildirdi. Do'sting bo'lsa yaxshi-da, qo'rqmay o'limga ham boraversang bo'ladi. Mana men tulki bilan do'st bo'lganimdan so'ng shunday xursandmanki, qanday dahshatli balo xavf solib turganini u sezmaydi ham, bilmaydi ham. Umrida hech qachon na ochlikni, na tashnalikni ko'rgan. Unga quyosh nurining o'zi kifoya. Men buni tovush chiqarib aytmadim, o'zimcha o'yladim xolos. Biroq kichkina shahzoda menga qaradi-da to'satdan "Men ham chanqadim. Yur, quduq qidirib ko'ramiz," dedi. Men xorg'in qo'l siltadim. Bu poyonsiz sahroda tusmollab quduq izlashdan nima ma'no bor? Ammo baribir yo'lga tushdik. Uzoq vaqt bir-birimizga churq etmay bordik. Nihoyat qorong'u tushib, osmonda birin-ketin yulduzlar charaqlay boshladi. Tashnalikning zo'ridan meni bir oz bezgak ham tutmoqda edi. Shu bois yulduzlarni tushdagidek elas-elas ko'rardim. Kichkina shahzodaning gapi yodimga tushib so'radim. "Demak, tashnalik nimaligini sen ham bilar ekansan-da." Biroq u indamadi, faqat shunchaki so'zlagandek "Suv ba'zan yurakka ham kerak bo'ladi," deb qo'ydi. Uning nima demoqchiligini tushunmadim, so'rab ham o'tirmadim. Uni so'roq qilishning behuda ekanini yaxshi bilardim. U nihoyat holdan toyib qumga muk tushdi. Men ham yoniga ohista cho'zildim. Alla mahalgacha hech birimiz churq etmadik. Bir payt u sekingina "Yulduzlar juda ham chiroyli. Chunki qayeridadir guli bor. Faqat ko'rinmaydi xolos," deb qoldi. "Ha, albatta," dedim men. Oy yog'dusida tovlanib yotgan qum to'lqinlariga tikilgancha. "Sahro ham chiroyli," deb qo'shib qo'ydi kichkina shahzoda. Bu gap chindan ham to'g'ri edi. Sahro menga hamisha yoqadi. Qum barxaniga chiqib o'tirasan, hech narsa ko'rinmaydi, hech narsa eshitilmaydi, ammo baribir sahro qo'ynida nimadir bilinar bilinmas yaltiraydi. "Bilasanmi, sahro nima uchun yaxshi?" dedi u. "Chunki uning bag'rida ko'z ilg'amas alla qayerlarda buloqlar yashiringan bo'ladi." Hayratdan qotib qoldim. Birdaniga qumlardan taralib yotadigan sirli yog'duning nima ekanini angladim. Bir paytlar yosh bola chog'imda ko'hna bir uyda yashardim. Naql qilishlaricha bu uyga katta bir xazina ko'milgan ekan. Ravshanki, uni biror kimsa hech qachon topib ololmadi. Kim bilsin, balki biror kimsa hech qachon qidirib ham ko'rmagandir. Ammo o'sha mishmish tufayli uy go'yo tilsim qilingandek sehrli ko'rinadi. Uning bag'rida sir pinhon edi. "Ha," dedim ohista. "Yulduzmi, uymi, sahromi, nimaiki bo'lmasin, undagi eng go'zal narsa ko'zga ko'rinmaydigan narsadir. Do'stim tulki bilan ham fikr ekansan. Juda ham xursand bo'ldim," dedi kichkina shahzoda quvonib. Saldan keyin u uxlab qoldi. Men uni qo'limda ko'targancha yo'lda davom etdim. O'z-o'zimdan hayajonlanib ketgandim. Nazarimda qo'limda nafis bir xazinani ko'tarib borayotgandek edim. Nazarimda yer yuzida bundan ko'ra nozik va nafisroq hech narsa yo'qdek tuyulardi. Oy yog'dusida uning bo'zdek oqargan manglayiga, yumuq mijjalariga, shamolda to'zg'ib yotgan tillarang kokillariga termulib borarkanman, o'zimga o'zim bularning barchasi shunchaki qobiq der edim. Eng asosiy narsani ko'z ilg'amaydi. U siyratda, botinda pinhon bo'ladi. Uning xiyol ochiq lablarida tabassum o'ynardi. Ularga tikilib turib o'zimcha yana shunday deb o'yladim. Mana kichkina shahzoda beozorgina uxlab yotibdi. Feruza guliga shunchalar sadoqatliki, odamning beixtiyor ko'ngli erib ketadi. Gulining yodi xayoli sham sho'lasining sharpasidek uni biron zum hatto uyqusida ham tark etmaydi. Va shunda men uning
aslidagidan ham ko'ra nozikroq ekanini angladim. Axir sham shovlasini ehtiyot qilish kerak. Quturgan shamol uni o'chirib qo'yishi mumkin. Alqissa shu tariqa yo'l yurdim, mo'l yurdim va tong chog'i bir quduq boshiga yetib bordim. Odamlar jon jahdi bilan tez yurar poyezdlarga oshiqib nima izlayotganini o'zlari ham bilmaydi, dedi kichkina shahzoda. Shuning uchun ham orom neligini bilmay goh bir tomonga, goh ikkinchi tomonga zir yuguradilar. Xiyol o'tkach shunday deb qo'shib qo'ydi. Lekin bari behuda. Biz topgan bu quduq Sahroy Kabirdagi boshqa quduqlarga o'xshamasdi. Odatda bu yerdagi quduq qumni nari beri o'yib yasalgan chuqurchadan iborat bo'ladi. Bu esa qishloqlarda uchraydigan haqiqiy quduq edi, ammo atrof javonibda qishloqning asari ham yo'qligi uchun men buni tushga yo'yib qo'ya qoldim. G'alatiya, dedim kichkina shahzodaga. Hammasi tayyor. Chambarak ham, chelak ham, arqon ham. U kulimsirab qo'ydi-da, arqonni tortib chambarakni buradi. Chambarak xuddi shalog'i chiqqan charpalakdek g'ichirlab aylana boshladi. "Eshityapsanmi?" deb so'radi kichkina shahzoda. Quduqni uyg'otib yubordik. Ana endi xirgoyi qilishga tushdi. "Men u charchab qoladi deb xavotirda edim. Suvni o'zim tortaman," dedim shosha-pisha. "Sening kuching yetmaydi." Suv to'la chelakni sekin tortib chiqardim-da, quduqning tosh qirg'og'iga abaylab qo'ydim. Qulog'imda hamon chambarakning g'ichirlab aylanishi aks sado berar, chelakdagi suv og'zida chayqalar, mavjlarida quyosh shovlasi o'ynardi. "Shu suvda ichkim kelyapti," deya menga javdirab boqdi kichkina shahzoda. "Bir qultum ber." Shunda men uning nimani izlab yurganini to'yqusdan angladim. Chelakni ko'tarib asta labiga tutdim. U ko'zlarini yumib olgan, huzur qilib ob-hayot simirardi. Bu chinakam bir shodiyona edi. Chunki bu oddiy suv emasdi, u sahroda yulduzlar ostidagi uzoq sargardonliklardan so'ng, chambarakning g'ichirlab aylanishidan so'ng, qo'llarimning harakatidan so'ng bizga muyassar bo'lgan noyob ilohiy bir ne'mat edi. Go'yo yurakka tengsiz malham edi. "Sening sayyorangda," dedi kichkina shahzoda, "odamlar bir chamanzordan 5000 ta gul o'stirar ekanu, izlaganini topolmas ekan." "Topolmaydi," deb ma'qulladim men. "Holbuki ular izlagan narsani bir dona guldan, bir qultum suvdan ham topish mumkin." "To'g'ri aytasan," deb tasdiqladim yana. Kichkina shahzoda tag'in o'yga cho'mdi. "Afsuski ko'zlar basir. Ko'ngil ko'zi bilan izlash lozim. Suvdan miriqib ichdim. Nafas olishim yengillashdi. Sahar chog'i qum xuddi asaldek tillarang tovlanadi. Unga tikilgan sari o'zimni baxtiyor sezardim. Chindan ham nega? Nedan qayg'u chekay? Sen va'dangning ustidan chiqishing kerak," dedi kichkina shahzoda muloyimlik bilan tag'in yonimga kelib o'tirarkan. "Qanaqa va'da? Esingdami? Qo'zichog'inga nuqta beraman degan eding. Axir men o'sha gulga javobgarman-ku." Cho'ntagimdan chizgan rasmlarimni oldim. Kichkina shahzoda ularni ko'zdan kechirarkan kulimsiradi. "Bobablaring xuddi karamga o'xshaydi-ya. Men bo'lsam bobabni boblab chizganman deb yerdayib yuribman-a. Tulkining qulog'i bo'lsa, shohning o'zi uzunligini qarayu." U yana kulib yubordi. "Bu gaping insofdan emas, og'ayn. Axir men umrimda bog'ma ilonning ichki yu tashqi ko'rinishidan boshqa narsa chizgan emasman-da." "Mayli, hech qisi yo'q," dedi u meni yupatib. "Bolalar shundoq ham tushunib olishadi." Keyin men uning qo'zichog'iga nuqta chizib berdim. Suratni kichkina shahzodaga berdim, u negadir yuragim zirqirab ketdi. "Nimanidir o'ylab qo'ygansan-u, menga aytmayapsan." Biroq u indamadi. "Bilasanmi," dedi nihoyat, "ertaga sizlarning huzuringizga
Yerga kelganimga 1 yil to'ladi. U tag'in jimib qoldi. Bir zum o'tgach, men mana shu atrofga tushgandim, dedi. Shunday dedi-yu, du qizarib ketdi. Negaligini xudo biladi-yu, dilimni yana qo'rg'oshindek g'ashlik qopladi, lekin baribir yurak yutib so'radi. Bundan chiqdiki, bir hafta avval ikkalamiz tanishgan tongda odamzod makonidan ming-ming chaqirim uzoq bu ovloq yerlarda sen yolg'iz o'zing bejiz kezib yurmagan ekansan-da. Osmondan tushgan joyinga qaytib kelayotganmiding? Kichkina shahzoda battarroq qizarib ketdi. Men endi hadiksirab so'radim. Balki bir yil to'lgani uchun shunday qilmoqchimisan? U yana loladek qizardi. U birorta savolimga javob bermadi. Ammo qip-qizarib ketgani ha degani emasmi? Qo'rqib ketyapman deya so'z boshladim, xursinib. Ammo u gapimni kesdi. Ishga kirishadigan vaqting bo'ldi. Tura qol. Mashinaning yoniga bor. Men seni shu yerda kutaman. Ertaga kechqurun qaytib kelgin. Ammo baribir ko'nglim tinchimadi. Beixtiyor tulkini esladim. Qo'lga o'rganib qolganingdan keyin ba'zan ko'z yosh to'kishga ham to'g'ri keladi. Quduqdan sal narida ko'hna tosh qo'rg'onning vayronalari saqlanib qolgandi. Ertasi oqshom ishni tugatib qaytarkanman, uzoqdan kichkina shahzodaning chol devor ustida oyog'ini osiltirib o'tirganini ko'rdim. Yaqinlashgach ovozini ham eshitdim. Esingdan chiqdimi dedi u. Bu gap xuddi shu yerda bo'lmagan edi-yu, lekin chamasi kimdir unga javob qaytarmoqda edi. Chunki shunday deb e'tiroz bildirdi. To'g'ri, bu gap bundan roparosa 1 yil avval bo'lgan edi, lekin boshqa joyda. Qadamimni tezlatdim, ammo devorning tagida zoh ham ko'rinmasdi. Biroq kichkina shahzoda hamon kim bilandir gaplashib o'tirardi. Albatta, mening izimni qumdan osongina topasan, keyin kutib turgin. Bugun kechasi men o'sha yerga kelaman. Devorning oldigacha 20 qadamlar chamasi qoldi, lekin men hanuz hech narsani ko'rmadim. Bir oz jimlikdan so'ng kichkina shahzoda, "Zaharing o'tkirmi o'zi, ish qilib meni ko'p qiynamaysanmi?" deb so'radi. Turgan joyimda qotib qoldim. Yuragim orqamga tortib ketdi, biroq hamon biror nimani tushunmasdim. "Keta qol endi," dedi kichkina shahzoda. "Men pastga sakramoqchiman." Shunda oyoq ostiga qaradim u 2 gaz nariga sapchib tushdim. Devorning shundoqqina tagida odamni chaqsa yarim daqiqada til tortmay o'ldiradigan bir ilon bo'ynini gajak qilgancha kichkina shahzodaga tikilib turardi. Cho'ntagimdagi to'pponchani paypaslagancha unga qarab yugurdim, ammo ilon sharbamni sezib qurib borayotgan jilg'adek qum uzra asta sirg'algancha bilinar bilinmas ohang rabosas chiqarib toshlar aro g'oyib bo'ldi. Rosa vaqtida yetib kelgan ekanman, boyaqish kichkina shahzodamni dast ko'tarib oldim. "Nima qilganing bu bolakay?" dedim nafasim tiqilib. "Nega ilon bilan suhbat qurib o'tiribsan?" Shunday deb uning doimiy yo'ldoshi tillarang sharfini bo'yniga taqib qo'ydim. Yuz ko'zini yuvib, majburan suv ichirdim, ammo boshqa biror narsani so'rashga yuragim dov bermadi. U menga sinchiklab tikildi-da, bo'ynimdan mahkam quchdi. Yuragining yarador qushdek betoqat tipirchilayotganini yaqqol eshitib turardim. "Nihoyat mashinangni tuzatib olibsan, juda ham xursand bo'ldim," dedi u. "Endi bemalol uyinga qaytishing mumkin. Shoshma, sen buni qayoqdan bilding?" "Chunki barcha bolalarni dog'da qoldirib, samolyotimni tuzatishga muvaffaq bo'lganini aytmoq uchun endigina og'iz juflagan edim-da." U savolimni odatdagidek javobsiz qoldirib shunday dedi. "Men ham bugun uyimga qaytaman." Keyin g'amgin ohangda qo'shib qo'ydi. "Lekin mening safarim senikidan uzoqroq, senikidan qiyinroq." Ularning barchasi allanechuk g'alati edi. Men uni xuddi go'dak boladek mahkam bag'rimga bosib turardim, lekin nazarimda u go'yo og'ushimdan sirg'alib chiqqancha
bo'shliqqa singib ketayotgandek tuyulardi. Uni tutib qolishga o'zimni ortiq qodir emasdek his qilardim. U olis-olislarga xorig'in, o'ychan, termularkan, menda sening qo'zichog'ing qoladi. Qutcha ham, nuqta ham, dedi. Dedi-yu g'amgin kulimsirab qo'ydi. Men uzoq kutdim, u go'yo asta sekin o'ziga kelayotgandek edi. Biror narsadan qo'rqanga o'xshaysan, bolakay. Qo'rqmay ham bo'ladimi, ammo u ohistagina kulimsiradi. Bugun kechqurun bundan battar qo'rqsam kerak. Muqarrar falokat tuyg'usi tag'in vujudimni muzlatib karaxt qilib tashladi. Nahot. Nahotki uning jarangdor kulgusini qayta eshitmasam axir. Bu kulgi men uchun sahrodagi pokiza buloq bilan barobar-ku. Bolakay, kulgingni sog'indim. Bir kulgin. Ammo u bunga javoban bugun 1 yil to'ladi, dedi. Yulduzim 1 yil avval men qulab tushgan joyga rosa ro'baro keladi. Menga qara, bolakay. Axir bularning barchasi ilon ham, yulduz bilan uchrashuv ham ahmoqona bir tushku, to'g'rimi? Biroq u gapimga indamadi. Eng asosiy narsa ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan narsa, dedi u. Ha, albatta. Bu ham xuddi gulga o'xshaydi. Agar olis yulduzlardan birida o'sadigan gulni yaxshi ko'rsang, kechasi osmonga boqib huzur qilasan. Ko'z o'ngingda yulduzlarning jami guldek ochilib yotadi. Albatta, kechasi yulduzlarga termulasan. Mening yulduzim benihoya kichkina. Uni senga ko'rsata olmayman. Shunday bo'lgani tuzuk. U sen uchun osmon to'la yulduzlarning biri bo'lib qolgani ma'qul. Shunda sen osmonga boqishni yaxshi ko'rib qolasan. Jamiki yulduz senga oshno bo'lib qoladi. Keyin men senga nimadir sovg'a ham qilmoqchiman. U shunday deb kulib yubordi. Ey bolakay, bolakay, kulgilaringni qanchalar yaxshi ko'rishimni bilsang edi. Senga bermoqchi bo'lgan sovg'am ham mana shuda. Yo'q, har kimning o'z yulduzi bor. Ba'zilarga aytaylik, sarbon va sayyohlarga ular yo'l ko'rsatuvchi, ba'zilarga esa shunchaki mitti shula xolos. Olimlarga yechish lozim bo'lgan masala. Men ko'rgan qorchalonga esa oltin bo'lib ko'rinadi ular. Ammo bu odamlarning barchasi uchun yulduzlar bezabon. Sening yulduzlaring esa butunlay o'zgacha bo'ladi. O'zgacha deysanmi? Kechalari osmonga boqasan-u, men yashaydigan, mening kulgim yangrayotgan yulduzlarning barchasi jilmayib kulayotgandek tuyuladi. Ha, sening kula biladigan yulduzlaring bo'ladi. U shunday dedi-yu, kulib yubordi. Yupanganingdan keyin esa, oxir-oqibat doim yupanasan baribir. Qachondir men bilan oshno bo'lganingni eslab yuraging quvonchga to'ladi. Sen hamisha mening do'stim bo'lib qolasan. Hamisha menga qo'shilib kulishni istab yurasan. Ba'zan derazangni mana shunday lang ochib yuborasan u shodimon bo'lib ketasan. Shunda do'stlaring nega u osmonga boqib bunchalar xursand bo'layotgan ekan deb qattiq hayron bo'ladilar. Sen bo'lsa ularga, "Ha, ha, men doimo yulduzlarga boqib xushxandon kulaman" deysan. Ular esa seni aqldan ozib qoldimikin deb gumon qilishadi. Ko'rdingmi? Qanday chatoq hazil boshladim sen bilan. U yana qo'ng'iroqdek tovush bilan kulib yubordi. Go'yo yulduzning o'rniga senga bir shoda jarangdor qo'ng'iroq sovg'a qilgandek bo'ldim. Yana xondan tashlab kuldi, so'ng tag'in jiddiy tortdi. Bilasanmi? Bugun kechasi yo'q. Yaxshisi kelmay qo'ya qol. Men seni yolg'iz qoldirmayman. Senga biror joyim og'riyotgandek, hatto jon berayotgandek bo'lib tuyulishim ham mumkin. Shunaqa bo'ladi o'zi. Kelmay qo'ya qol, kerakmas. Men seni yolg'iz qoldirmayman. U nimadandir qattiq tashvishmand ko'rinardi. Bilasanmi, haligi
ilonni o'ylayapman. Tag'in u seni chaqib olsa, ya axir u yovuz hayvon-ku. Birovni chaqsa huzur qiladi. Men seni yolg'iz qoldirmayman. U birdan xotirjam tortdi. Ha, aytmoqchi, uning zahri ikki kishiga yetmaydi. Kechasi uning qanday turib ketganini sezmay qolibman. U sassiz, sharpasiz sirg'alib ketib qolgandi. Nihoyat uni quvib yetganimda u jadal dadil otim otib borardi. Meni ko'rib, "Ha, senmisan?" dedi xolos. So'ngra asta qo'limdan tutdi-yu, alla nimadan cho'chigandek darrov tortib oldi. "Bekor kelyapsan men bilan. Ahvolimni ko'rib qiynalasan. Nazaringda o'layotgandek ko'rinaman, lekin bu yolg'on bo'ladi." Men indamay boraverdim. "Bilasanmi, yo'lim nihoyatda olis. Jismim esa nihoyatda og'ir. Men uni olib keta olmayman." Men indamay boraverdim. Bu xuddi eski qobiqni tashlagandek bir gap. Hech bir qayg'uradigan joy yo'q buning. Men yana indamay boraverdim. Uning bir oz ruhi tushdi, ammo baribir zo'r berdi. "Mana ko'rasan, juda soz bo'ladi hali. Men ham yulduzlarga termulaman. Shunda jamiy yulduzlar g'ichirlab aylanadigan chambarakli ko'hna quduq bo'lib ko'rinadi va ularning har biri menga ichgani suv beradi." Men indamay boraverdim. "Bir o'ylab ko'rgina, qanchalik soz bo'ladi o'shanda. Senda 5 million qo'ng'iroq bo'ladi, menda esa 5 million buloq." U birdan jimib qoldi. Bo'g'ziga yig'it tiqilib keldi. "Mana yetib ham keldik. Qo'y endi meni, bu yog'iga o'zim boray." Shunday deb qum uzra bemajol cho'kdi. Yuragini qo'rquv chulg'adi. Xiyol o'tgach sekingina shivirladi. "Bilasanmi, gulim, men gulimga javobgarman, chunki u shunchalar zaif, nochorki. Soddaligini aytmaysanmi? O'zini himoya qilmoqqa to'rttagina arzimas tikanidan boshqa hech narsasi yo'q." Men ham qumga tushdim. Oyoqlarimdan mador qochib chalishib ketmoqda edi. "Mana, tamom endi," dedi u. Bir lahza tek qoldi-yu, so'ng o'rnidan turdi. Bir qadam ilgari bosdi. Men esa hamon joyimdan qo'zg'ala olmasdim. Oyoqlari ostida go'yo sariq yashin chaqnagandek bo'ldi. Bir daqiqa qotib qoldi. Yig'lamadi, bo'zlamadi. So'ng xuddi bolta urilgan daraxtdek ohista quladi. Na bir sharpa, na bir sas. Illo qum zarralari tiq etgan tovushni ham yutib yuboradi-da. Mana o'shandan buyon 6 yil o'tdi. Hanuzgacha bu haqda biror kimsaga churq etib og'iz ochganim yo'q. Qaytib kelganimda do'stlarim meni tag'in eson-omon ko'rib sevindilar, biroq ko'nglim benihoya g'ash edi. So'ragan odamga charchoqman shekilli deb qo'ya qoldim. Lekin asta-sekin baribir yupana boshladim. Batamom emas albatta. Biroq shu narsani yaxshi bilamanki, u o'z sayyorasiga qaytib ketgan, chunki tong yorishgach qum ustida jasadini ko'rmadim. Uning jismi unchalik og'ir ham emas edi. Kechalari yulduzlarga quloq tutib o'tirishni yaxshi ko'raman. Go'yo 5 million qo'ng'iroq shodimon jiringlayotgandek. Lekin buni qarangki, qo'zichoqqa nuqta chizib berayotganimda taspachasini unutgan ekan. Endi kichkina shahzoda uni qo'zichoqqa taqa olmaydi. Shu bois goh-goh o'zimdan so'rayman. U yoqda do'stimning sayyorasida ahvol qanday ekan? Tag'in qo'zichoq gulni yeb qo'ygan bo'lsa-ya. Ba'zan esa o'zim-g'o'zim, yo'q, unda emasdir. Kichkina shahzoda kechasilari feroza gulni shisha qalpoq bilan yopib qo'yardi. Qo'zichoqqa ham ko'zi quloq bo'lib tursa kerak deb taskin beraman, u birdan quvonib ketaman. Shunda yulduzlar ham ohista jilmayib kulayotgandek tuyuladi. Gohida esa ba'zan
nimadir xotirdan faromush bo'ladi-ku axir. Unda har balo ham bo'lishi mumkin. Bordi-yu, kichkina shahzoda bir kuni shisha qalpoqni esidan chiqarib qo'ysa, yo qo'zichoq kechasi sezdirmasdan qutichasidan chiqib ketib qolsa-ya deb o'ylayman vahimaga tushib. Shunda osmondagi qo'ng'iroqlarim ham unsizgina yig'layotgandek tuyuladi. Bularning barchasi allanechuk aql bovar etmaydigan sirli hodisalardir. Aminmanki sizga ham kichkina shahzodani yaxshi ko'rib qolgan boshqa har qanday odamga ham xuddi men kabi koinotning allaqaysi burchagida biz hech qachon ko'rmagan bir qo'zichoq bizga notanish bir gulni yeb qo'ygan, qo'ymagani aslo baribir bo'lmasa kerak. Dunyoning ko'zimizga qanday ko'rinishi ana shunga juda-juda bog'liq. Boshingizni ko'tarib bepoyon osmonga qarang. So'ngra o'zingizdan o'sha feruza gul omon bormikan? Bordi-yu qo'zichoq uni yeb qo'ygan bo'lsa-ya deb so'rang. Ana shunda ko'rasiz, olam ko'z o'ngingizda butkul boshqacha jilvalana boshlaydi. Va birorta katta odam buning qanchalar muhim ekanini hech qachon tushuna olmaydi. Bu yer menimcha dunyodagi eng go'zal va eng hasratli makon bo'lsa kerak. Sahroning bu kimsasiz parchasi sal yuqorida ham tasvirlangan edi, ammo uni yaxshiroq ko'rib olishingiz uchun yana qaytadan chizmoqchiman. Xuddi shu joyda kichkina shahzoda yer yuzida birinchi bor paydo bo'lgan. Keyin xuddi shu joyda g'oyib bo'lgandi. Diqqat bilan qarab eslab qoling. Agar qachonlardir Afrikaga sahroga borib qolsangiz, bu joyni tanishingiz oson bo'ladi. Mabodo shu yerdan o'tar bo'lsangiz, o'tinib so'rayman. Mana shu yulduz ostida bir nafas to'xtang. Bordi-yu shu payt tillarang sochli bir bola yoningizga kelib, qo'ng'iroqdek tovush bilan kula boshlasa, birorta savolingizga javob bermasa, o'ylaymanki, kimga duch kelganingizni albatta sezsangiz kerak. O'shanda sizdan o'tinib so'rayman. Dardli dilimga yupanch berish esingizdan chiqmasin. Uning qaytib kelganini menga zudlik bilan xabar qiling. Siz Antoine de Saint-Exupéry'nin Kichkina Shahzoda kichik romanini tingladingiz. Romanni Abdukarim Mirzayev o'qidi.